kelgan kishi boshim bilan suv talashaman, suv qo'yaman. Bir tub daraxtni ekib bayga mevaga kirgizguncha men qancha peshona teri to'kaman da bayga. Hozirlar meni boq deganimizdan keyin hop shunda kelishlayaptiki, hop yer biziki yerni bo'shatinglar. Daraxtlarni ko'chiramiz deyapti. Agar biz nohaq bo'lsak, rozimiz olib qo'yaversin yerni. Lekin nohaq emasmiz. Bu yerlar unumdor, hosillik qilib fermerlarimiz, xalqimiz, aholimiz endi ichki bozorga, tashqi bozorga eksport holatlarini kiritishni boshlashganida qayerdandir kimlardir paydo bo'lib qolyapti. Odamni qiynalardi bular. Bizga dokument qilib beraman degan inson o'tib qoldi, olimni o'tib qolgan, fermer bo'lishgan. O'lsam shu qishlog'im ko'taradi to'timni, meni o'sha xalqimni yerini beringlar degan nimani aytganimdan keyin menga tazyiq bosimlar boshlangan hali hanuzgacha. Tayyor yerdi daromadga kirganda endi egasi topilyaptida. Oshliq yerni obod qilib shunchalik ahvolga keltirganga deb birov kelmagan, egasi chiqmagan. Endi hozir mana unumdorlik, hosilga kirib, qishda kunida mana kelinglar kamerani olib keling mana ko'rsatib beraylik-da mana qulpinoy bo'ladi. Mana bu qishda kunida pishib turgan qulpinoyimiz bo'ladi. Mana shunday qilib aholi uchun, vatan uchun, yurt uchun, mana shu xalqimiz uchun, mana shu fermerlarimiz ishlab, mehnat qilib, mana shu ahvolga keltirib yemish, mana oziqqa yetishtirib berayotganda qishda kunida endi qattan dur egalari chiqib qolyapti. 12-yildan birim inamni ko'p ishlaganman beyda men. Tagiga oziqqa solamiz, o'g'it solamiz. Mana suv qo'yamiz, mana ichiga ekilyapti. Bu o'zi bo'lib qolmaydi buni. Dehqonlarning o'z boshimchalik bilan qurilgan bino inshootlarini buzish masalasida narigi tomondagi fermerimiz da'vo arizasini kiritgan. Lekin bu yerga kelib biz bironta ham bino inshooti ko'rmadik. Umrim bino bo'lib chiqmagan mana shu tuman hokimiyatiga. Mana shu yil chiqib keldim mana. Ko'rmagandim hammasini, tanimasdim ham. Endi ko'rib bilib kelyapman. Hammasi qoram-qor ekan. Ishlamayman bunaqa adolatsizlikka. Ayollari ham, erkaklari ham mana hozir ham yo'lda ko'rib ketyapmiz, muravaylarda ketyapti ayollar. Hamma ishini erkaklar ishi demaymiz, xotin ishi demaymiz, kerak bo'lsa apparat olib o'zimiz harakat qilamiz. 20 ta, 30 ta xalqni mehnatini, tirikchiligini, bolalarini rizqini qiymasin. Keyinchalik bilsak, boshqa odam nomiga qaror chiqarilgan bu yerda. U odam biz ko'rgan ham yo'qmiz. Misol dehqonchilik qilamiz, shu yerdan misol ekdik, quruq joy bo'lgan bey. Unumdor yer bo'lgan. Yer endi mana shu yili hosilga kirgandan so'ng bu yerni egasi chiqib qoldi. Antikorrupsiya. Assalomu alaykum, aziz antikorrupsiya ommaviy axborot vositasining kuzatuvchilari. Biz ayni damda Namangan viloyati Qo'rg'on tumanida fermerlarning murojaati bilan jurnalistik surishtiruvni olib borgani kelganmiz. Fermerlarimizning birlari mana hozir o'zlarining suhbat jarayonida hozir tinglab eshitamiz muammolarini. Tanishtirsangiz, aka kimsiz? Hakim Sardor Jonovich, Namangan viloyati Qo'rg'on tumani Asq qishlog'ida. Ikki tomonlarda tug'ilganman. 86 yil, 27-yilda tug'ilganman. Biz sizlarga murojaat qilishimizdan maqsad mana shu yer bo'yicha biz ishlaydigan tashkilotlar, kattalar ham e'tibor bermayapti. Biz mana shu yerlarda 2012-yil, 2013-yillari otamiz orqasidan hali mol boqib, boshqa qilib, tirikchilik uchun kiyib yurganmiz. Xo'p, 2012-yil, 2013-yil belli paxta g'allar bo'lgan, hali unumdor past bo'lgan. Unumdor past bo'lgan hisobiga biz marhum fermerimiz mana shu joylarda biz sizlarga boqib beraman deb turib 25 sotik 50 sotik qilib hali o'ylab yurganiga qarab og'zaki shartnoma bo'lgan 48 gektar yeri bo'lgan shu yerda suv ochib boshqa qilib mehnat qilish shartnomasi bo'lgan. Aka, ya'ni sizlar u fermerni qo'lida ishchi bo'lib ishlagansizlar, u fermer sizlarni ishlaringdan qoniqarli ish olib borganlaring evaziga sizlarga mukofot sifatida bu yerlarni bog' qilish uchun bergan o'zi. Endi u shunday bo'lganki, u odam aytganki, mana bu yerda 2 gektar yer boqqa chiqarilgan. Mana shuni qatorida sizlarga ham chiqadi. Turib endi biz ishonganmiz, demakki o'sha yillari bog'dorchilikka ko'proq asoslangan bo'lgan. Hali paxta g'allarini biz yerlar bo'lmayotgan bo'lsa, boq qilaylar deyilgan, o'zi prezidentimizdan aytganlar. O'sha holat bo'yicha mana chiroyli qilib boq qilingan, mashinalar unumdor va past bo'lgan. Mana shu mashhur qulpinaylarga mana qarangda, haliga dori solib, gum solib, boshqa qilib mana mahalliy o'g'itlar solganimiz uchun effekt bergan. Bu doriga ham nima bo'lmaydi. Hozirda bu qulpinoylarni siz ekib parvarishlayapsizmi aka? Biz ekamiz mana shu qulpinoylarni. Har yili qulpinoy ekamiz belgilarga mana shunaqa qilib. Nima tirikchilik shaydan-da, haliga masalan hali hokimga borib, bir joyga borib bizga 25 sotik yer ber. Nima deydi haliga bir umuman hech qayerda ishlamaymiz. Mana shu yerda orqasidan to'g'risiga hech qayerga chiqilmagan.
işsizmiz ama Rossiyalıga bar yurganmiz oldu. İş yo'lini. Endi mana shu yerda o'lganimizdan keyin deyarli Rossiyaga chiqmay qo'ydik. Davlatdan mol yo'q, pul, mul unaqa narsa so'ramaysizlar, kredit so'ramaysizlar. O'zlaringni o'zlaring boqib, mana shu yerning orqasidan o'zimizni o'zimiz eplaymiz. Eplab kelganmiz. Endi hozirga kelib, mana 2016 yil mana shu ko'chatlarda ekkan bo'lsak, mana shu bog'larda yaratgan bo'lsak, 2016 yil, 2018 yil kimgadir bu notanish odamga bir qaror chiqyapti. U odam ham bizga o'xshagan odam bo'lsa, qiynalgan odam bo'lsa, pajalista keladi-da. O'zi kelib biz bilan haligini nima deydi muhokama qiladi yerda agar biz noqonuniy ekib qo'ygan tadi u odam shunaqa odam endi bizni tasavvurimizda nima ekan sud jarayonlari bo'ldi bizni ma'muriyga berishdi ma'muriyga ham qanday berishdi mana shunaqa chiroyli kiyinib kelib hali sizlarga yordam beramiz degan maqsadda kadastr agentligi endi biz ham soddamiz u bonni familiya ismlar nomerlarga yozib beribmiz shuni borishyapti 15 kunda bizga jarima kelyapti biz undan bizni ogohlantirishmagan ham sizlarga mana bunaqa jarima keladi jarimani to'lab bo'lganimizdan keyin betimizga tushyapti sizlarni fuqarolik sudiga o'zimiz beramiz fuqarolik sudiga ham berishdi fuqarolik sudida meni o'zim ko'zim bilan ko'rganim shular 5 marta sud bo'ldi 5 marta sud bo'ldi kadastr agentligiga keldi kelmadimiz haligi bizni advokatimiz unga savol vapros tashlaganda hali bu yerlar qanday eski nimadan yangisiga o'tish uchun hali eskisi bo'lishi kerak ekan qandaydir tender o'tkazilishi kerak ekan o'sha tenderlar o'tkazilmaganligi aniq bo'ldi 100% bo'ldi uni misol sudya ham bildi biz o'sha yerda turib biz ham ishondik даже kadastr agentligi ham bildi shunaqa haqiqatdan bu tender bo'lmaganligini tender bo'lmaganligini bilib turib misol men sudyadan yo boshqadan emas to'g'ri uni qo'lida qandaydir qaror bor noqonuniy bo'lsa ham qarori bor agar mashinalar o'sha 2018 yil kelib turib mashinalar tenderga qo'yilyapti o'ynaysizlarmi deganda biz jon jahdimiz bilan o'ynadik sababi biz bu yerni chiroyli qilib yaratib qo'ygan yerimizda endi u odam kelyapti 2018da dokument qo'ygan ekan oradan 5-6 yil o'tib turib 2018 bo'lsa 19-20 5 yil o'tyapti 5 yildan keyin kelib turib bizni sudga beryapti kadastr agentligiga beryapti o'sha paytgacha biz shu yerda qaror chiqqanligini bilmasdik endi buni bu holat bo'yicha biz vazirlikka borganmiz hokimiyatga boraverganmiz o'sha haligi nima deydi biz borganimizda mana shu 398 kontr desak bo'ldi уже ular nima deydi orqaga tashlaydida bizni ko'rgisi ham kelmaydi aynan mana shu 398 kontr bo'yicha ular bilan savol javob kerak emas ular bitta gapi palanchi kelsin pistanchi kelsin men bilmayman u biladi mana shunaqa gap biz 3-4 marta masalan xatga ham bordik bizga mana shu yer bo'yicha biz haligi zaxiraga olinganligi bo'lmasam nima deydi haligi o'sha odamga qanday tender o'tkazilgan mana shunaqa haqida ma'lumotlar bo'lishi kerak ekan hokimiyatda qandaydir qarorlari bo'lishi kerak ekan mana shu narsalar bo'yicha bordik to'g'risi gap yolg'on bo'lmasa 5 marta bordik 5 martadan 2 kunlab kutgan kunimiz bo'ldi 3 kunlab kutgan kunimiz bo'ldi oxiri sudda endi u qog'oz qanaqa qog'oz uni bilmaymiz oxiri sudda o'zi hukm o'qilyapti sudga berilgandan keyin u yoqdan qandaydir qog'ozlarni olib kelyapti qarorlar lekin o'shangacha bizga prokuratura ham tasdiqlab bergan bu haqida ma'lumot yo'q fermerlar uyushmasi raisini boshqarma ham tasdiqlab bergan ya'ni sizlarda bularda hozir hamma javob xatlari bormi prokuratura organlarini huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan mana shu yer tenderga qo'yilmaganligi haqida bizda ma'lumot yo'q degan javob xatlari bor sudga taqdim qilganmisizlar shu qog'ozlarni taqdim qilganmiz namangan hokimiyatidan ham bor namangan hokimiyati namangan viloyatmi ha namangan viloyat hokimiyatidan ham bor ayda ham boshqa vaprosda bizni advokatimiz tashlaydi ular boshqacha qaytaradida hali javoblar bir biriga to'g'ri kelmaydi savol bilan bizni advokatimiz keyin mana bu narsa noto'g'ri deydi biz yana boramiz ular sarson bo'ldikda mana yozdan beri bir 4 oy 5 oydan beri sarson bo'ldik oxiri bizni fuqarolar sudida hukm chiqaryapti bizga yerni bo'shatib qo'yishdi и nima deydi mana bu daraxtlarni chiqarishdi endi meni qo'limda bitta xat bor endi bu o'zlarini bir qandaydir nimadir nima deydi o'zlarini haligi chaqiruv qog'oz bo'lyapti menga mana bu ya o'sha mana bu daraxtlarga ham o'tib ketaveradi mana sud chaqiruv qog'ozi ertaga xudo xohlasa ertaga 16 noyabr kuni bizga jo'natadi mana fuqarolik ishlari bo'yicha chust tumanlar sudi ishi yurituvchisi da'vogar kadastr agentligi namangan viloyat boshqarmasining javobgar ya'ni men aytyapman Hakim Sardorovjonovichga nisbatan o'zboshimchalik bilan qurilgan uy joylarni deyapti uyda uy joy yo'q uy joylarni buzish bilan bog'liq haqidagi fuqarolik ish ko'rish munosabatini
2023-2023 noyabr kuni 10 dönülge tayinlangan sud majlisiga ishtirok etish sizni chaqirtirilyapti. Ilgari savol berib ketsam hali, ilgari bu yerlar qaysi fermer xo'jayligiga qarashli bo'lgan? Bu yer Tursunalaka degan fermer bo'lgan. O'sha odamning nimasida bo'lgan? Shartnomasi bo'lganmi fermer xo'jaligiga? Bo'lgan. Bo'lgan-a? 9 yillik shartnomasi bo'lgan. Keyin oradan vaqt o'tib vafot etyaptimi o'sha fermer? 2016 yil tasodif vafot etib qolyapti. Bizdagi uch ko'chat ekib, ko'klatishga ketib qolgan oldi ko'chat. Sizlar u fermer bilan o'zaro kelishuv qilgansizlar-da, bu yerlarni obod qilgansizlar, to'g'rimi? Obod qilgan bo'lsalaring, u fermerimiz vafot etganidan so'ng kimga qolyapti fermer xo'jaligi? O'g'illariga qolyapti, Oybek. O'g'illariga qolyapti. Nomida. Bu narsa bekor bo'lgan yo'mi fermer xo'jaligi yo bekor bo'lib ketganmi? Endi ana shu narsani biz oxiriga yetolmadik, to'g'risi. Bizga qandaydir qaror berishdi, u qonuniy, noqonuniyligini ham bilmay qoldik. Mana shu narsani orqasidan uch oy yugurdik. Hozir mana hozir qaysi fermer xo'jaligi kelyapti bu yerga? Hozir bu yerda yerni egalarimi? Ha, qanaqa qaysi odamga o'tkazib beribdi bu yerni fermer xo'jaligi? Bu yerda o'sha Qayumov familiyasi, bitta opanikini ismini, familiyasini bilan, lekin bitta akanikini Qayumov. Sizlarni xabardor qilganmi, yig'ilish qilganmi, yig'ilish bayoni qilib o'tkazganmi? Chaqirganmi bu yerda? Yo'q. Xolaversa xabari bo'lgan, to'g'rimi bu yerda? O'sha fermer, sizlar fermer bo'lib, fermerning qo'lida ishchi bo'lib ishlagansizlar, bu yerda obod qilgansizlar. Sizlarni chaqirganmi? Yo'q. Chaqirmaganmi? Chaqirmagan. Bo'ldi. Savolingiz beraver. Chaqirmagan, keyin yana bitta narsa, bu yerda olayotgan odam uydagi holat, sharoitni biladi-da, bizning qo'limizda hujjati yo'q. Haqiqatan yo'q. Men shunday qilsam, mana shunaqa bo'ladi degan holatda qilgan. Lekin bu yerda xudo xolisa, endi qo'pol qilayotganda baligi emas, bir-birini deydi, bir kimga yomonligimiz yo'q. Meni mana shu 2016 yil bo'lsa, men 2015 yil qizim bor, uni mana 2-chi klassda o'qiyapti. Bu ham menga bir ota-ina deb bo'lib qolgan yerda to'g'risiga. Haligi qizim ham savxozga ketdi, boqqa ketdi deb turardi. Haligi qulpini yegani keladi, boshqa qilgan, shaptol yegani keladi. Endi aga bu yerlarni berib qo'ysam bilmadim. Ya Rossiyaga borish kerak, ya Qozog'istonga borish kerak, yo'lmasa hokimiyat eshigida bizga yordam qiling deb turish kerak. Mana shu yerda aniq bilaman, hammamizni ichimizda birorta odam borib hokimiyatga borib menga yer ber degan emas. Aka, oila a'zolaringiz necha kishidan iborat? Necha nafar voyaga yetmagan farzand? 11 kishi. Men ota-onam qarmog'ida yashayman. Mendan kichkina ukam bor, uylangan. 11 kishimiz oila hozir. 11 kishi oilani mana shu yerni orqasidan tebratasizmi siz? Yo'q, mana shu yerni orqasidan tirikchilik qilamiz, to'g'risini. Mana qulpini yeksa, mana shu yerda bir 20 million, 30 million daromad qilamiz. Yo'q emas, Xudoga shukr qilamiz. Hop, keyin o'shanga yarasha qanchadir bug'doy olib qo'yamiz. Yana mol qo'y olib boqib, mana shunaqa qilib tirikchilik qilamiz. Sizga o'xshagan necha nafar ishchi hozir xuddi shunday holatga tushib qolgan? Mana shu yerda 10 kishimiz hozir, 10 ta oila. Ya'ni 10 ta oilada kamida 5 nafardan bo'lganda ham 50 nafar odam shunday ahvolga, shunday holatga tushib qolgan hozir. Sizlarga mutasaddilar tomonidan biron bir yo'l ko'rsatilib, yordam qo'li cho'zilyaptimi yoki yo'qmi? Bizga qayga borsak hujjating yo'q. Noqonuniy, o'sha gap. Noqonuniyligini bilamiz. Biz buni qonuniy qilib beringlar deb aytibman. Vazirlikdagi arxivda turgan bo'lsa 2019 yil borganmiz. Borganimizda yerlaring zaxirada turibdi deyishgan. Tender o'tkazilar deyishgan. Tenderdan keyin sizlar o'zlaringiz yutasizlar deyishgan. Yana bitta narsa, ayga borganimizda sirasi Namangan viloyatiga telefon bilan chiqishgan. Seni mana shuncha ayga biz 10 kishi borganmizda, seni mana 10 ta odam nagli shu o'tirib stolda vazirlikdan telefon kelyapti. Namanganda turib kimdir bilan gaplashganki, bo'ldi kelishaversin, masalani hal qilib beramiz. Ertasiga mana Sog'liqobod mahalla fuqaro yig'iniga biz chaqirishdi. Borganimizda aytdi ham xuddi shunaqa bo'ldi, qilib beramiz deyishdi. Bizga qilib beramiz deyishdi-yu, biz ya'ni rahbarlar, mutasaddi rahbarlar sizlarga qilib beramiz deyishyapti, lekin qilib beramiz degan so'z bilan cheklanib boshqa ijtimoiy harakat bo'lmayapti sizlar tomoningizga. Shunaqa deb tushunyapmanmi? Endi biz yana o'sha qilib beramiz deyib borsak aytibman haligi. Yo'q-da, bir qanday deb. Agar bizda misol shunaqaligini bilganimizda, misol kimgadir o'tib ketishini bilganimizda biz buni boshida harakat qilamiz. Bizga endi haligi jicha nima deydi, qonuniy tomonlama biz tushunchamiz yo'qligidan mana shunaqa holatga tushib qoldikda, asli harakat qilsa bo'larkan, biz endi buni bilmaganmiz. Ya'ni qishloqni sodda odamlari, o'zbegimizni, o'zbegona milliy odamlari deb qonun bilmagan tomonlaring sizlarga hozir bu minusga o'yladi, e'tibor bermagan. Endi misol bizga sudga berilyapti, boshqa bo'lyaptiki, biz uje urganib qoldikda, sudga borib sudyani ovozi, o'sha gapi bir xil, boshqa yerga borsak ham hamma yerda gap bir xil. Nima deydi, hali bezillab qoldik, birchi aynan mana shu falon mana shu yer bo'yicha deb turib chaqirtirishadi, boshqa qilishadi. Biz necha marta aytdik sudyaga, bizga ish edi, anaqa qilib beringlar, qonuniylashtirib beringlar. Agar u odam ham bizga o'xshagan bo'lsa, aytibman dehqon bo'lganda, u odam aniq bilaman, bergakib ishlamaydi.
yerde olgan odam kimdedir dehqon qilib qo'yadi, lekin haligi daftarda nimada yozilyapti, yerni tushunganligi uchun, yerni holatini bilganligi uchun o'tib ketyapti. Bu odam bega kelgan emas, u umuman kelgan emas. Hozir qaydan suv ochasan desangiz tushunmayman. Sizlar necha yildan beri bu yerdagi mana hozir shu o'zim ayt menga suhbat jarayonida aytib beryapsiz, toshlarigacha terganmiz batta deyapsiz. Necha yildan beri mana shu yerni obod qilaman deb harakat qilasiz? O'sha yillari 2012 yillarda biz mana shu yerda paxta bo'lardi, endi bunday paxta bo'lardi, g'alla bo'lardi. G'allani o'g'inlig'i yerango ekardik. Bizga shunaqa yer berishardi, hali suvchi boshqa qilgan, bizga hali ish haqi qilib berishardi. Yo tepalarda ham yerlar bor, ishchiligi bor, o'sha suvchi boshqa qilib yurardik. G'allani o'rnidan 30 sotdan 20 sot yer olardi, makka shunaqa qilib ekilardi. O'shanda 2012 yil, 2013 yil uylangan bo'lsam, 2013 yil aniq esimda. O'sha yillar, o'sha fermer mana shu yerda yurardi birgalashib. 2013 bo'lsa 10 yil bo'lyapti. Endi ko'chat deyganimizga 2016 yil ekkan bo'lsak, o'shanda 7 yil bo'lyapti. Ya'ni ko'chatlarni ekib, unumsiz yerni unumdorlik darajasiga olib kelganlaringdan keyin yerni egalari chiqyapti. Shunaqa deb tushunyapmanmi sizni? Mana biz tayyor bog' bo'lganda qandaydir hali chiqaramiz, mana hatto shunaqa deyapti, chiqarishga ruxsat bering deyapti sudyaga. Hozir mana bunaqa nima deydi, yashil makon degan haligi bo'layotgan paytda tushunmaysizda belar boshqa. Agar yana mana chiqariladigan bo'lsa, mana mana shu ko'chatni qarang, o'tgan yil ekkanman. Paydo ko'klash raza qiyinda. Mana mana shu ko'chatlar. Aka, sizlar bu yerni yer qo'ygancha qancha mablag' ishlatgansizlar? Hop, endi mablag' deganda biz endi haligi ko'chatga, bugunga bo'lsa o'shanda 4 millionlik ko'chat olgan edik. O'sha birinchi ekkan. Uni ham nasiyaga olgan, masalan ko'chat paytida, ya'ni qarzdorlikka olib ko'chatni hozir unumdor qilib qarzlarimni beraman degan paytingizda endi siz yerdan ko'chirmoqchi bo'lishyapti. Shunaqa deb tushunyapmanmi? Mana shunaqa qilib olgan, mana shu yerda bodomzor, mana shaptolizor. Bular endi topga keldi-da, endi meva qilayotgan paytdagi. O'yda gilozor bor. U tepada mana burchakda uzumzor bor. O'zimizni kishimiz uchun. Aka, jami bo'lib qancha yer maydonini hozir mana shunaqa bog' qilgansizlar? 580 menimcha. 5 gektaru 80 sotik. Shundaymi? 10 kishimiz, hammamiz. 10 kishi endi bitta oilada 3 ta 3 tadan farzandlar, o'g'il farzandlari bor. Shunaqa qilib. Bizga hozir mana bu meniki, nari tomon ukamniki. Mana savol berib ketsam hali qiziqtiryapti. Hozir men yerda aylanib chiqdim-da. Haqiqatan ham ancha obod bo'lib qolgan ekan. Haqiqatan ham toshlig'i yer ekan-da bu yerlar. Toshlig'i yer. Toshlig'i yer bo'lsa, bu yerni obod qilishda boshlaganlaringda o'sha obod qilish jarayonlaringda hozirgi kunda mana shu ahvolga, mana shu holga keltirganlaringgacha mana shu obod, mana shu ko'chat ekib, mana shu mana qulpinoy, mana qulpinoy ko'rib turibmiz hozir mana qishki kunida xalqqa, yurtimizga, elimizga qulpinoy yetishtirib beryapsizlar. Qishki kunida pishyapti. Bu ya'ni o'zimizda chet eldan eksport qilinmayapti, o'zimizdan yetkazib berilyapti. Ya'ni mana shu savolim shundan iboratki, mana shu unchalik holga keltirganlaringgacha birortasi kelib, ekma, tegma, bu yerlar bizniki bo'lgan, chiq, ket battan deganmi? Yo'q, demaganmi? Demagan. Endi hozirga kelib shu ahvolga tushgan. Tushunishim bo'yicha, to'g'rimi? Aynan daromadga kirgan paytingizda. Aynan daromadga tushgan paytingizda kelyapti, lekin shungador harakat qildilar shu toshlig'i yerni obod qilib, mana hozir ko'rib turibmanki, qishki kunida qulpinoy yetishtiryapsizlar, to'g'rimi? Xalq uchun. Yo, o'zlaring uchunmi shu? Xalqqa yetkazib berasiz bozorga. Bizda mana Jamshid bozori bo'ladi, haftada 2 marta uzaman. Yolg'on emas. 300 minglik, 400 ming qulpinoy sotaman. Qo'pol qilayotganda bolamga pampir solaman. Uyimga endi ro'zg'or uchun-da nimadirlar qilaman. Mashinamga gaz quyaman. Mana shu qulpinoy mana. Xudoga shukr, havo yaxshi kelyapti biz uchun. Mana shu qulpinoylar bozorda 50 ming, 60 ming so'mda hozir. O'tgan yili lekin bu chetdan kelib turib, biz shaharda ko'rganmiz. Buni endi ishtahosini 20 ming degan, o'shanda kiloga 150 ming, 130 ming mashinaqa qashi holatda shunaqa bo'ldi. Hozir qulpinoy misincha arzon 50 ming, 60 ming 1 kilo qulpinoy beradi. Endi mashinalarda hozir misol olib boryapmiz-da, mana bugun uzamiz, ertaga zadiraga olib chiqamiz. Mana shu qizargullarni chiroyli qilib paketlaymiz, o'zlari ashlar rang kiradi boshqa. Chiroyli bo'ldi, bozor bor bo'ldi. Hurmatli kuzatuvchimizga bitta narsani ta'kidlab o'tib qo'yish kerakki, mana hozir o'zini fermerni so'zidan kelib chiqqanda eshityapsizki, 10 yil davomida mana shu toshliq yer, mana shu mana ko'rib turganingizdek, mana shunaqa toshliq yerdan obod qilgan. Toshliq yerni obod qilib shunchalik ahvolga keltirganiga deb birov kelmagan, egasi chiqmagan. Endi hozir mana unumdorlik, hosilga kirib, qishki kunida mana kelingda kamerani olib keling, mana ko'rsatib beraylik-da, mana qulpinoy bo'ladi, mana bu qishki
kunida pishib turgan qulpunoyimiz bo'ladi. Mana shunday qilib aholi uchun, vatan uchun, yurt uchun, mana shu xalqimiz uchun, mana shu fermerlarimiz ishlab, mehnat qilib, mana shu aholi keltirib yemish, mana oziqqa yetishtirib berayotganda qishdi kunida endi qattandir egalari chiqib qolyapti. Ya'ni o'sha tuman hokimligini qaysidir mansub mansabdor shaxslari yoki mana shu yerni ko'zlagan shaxslar bilmayman qancha olgan. Olgan. Bu yerda korrupsionli holat bor. Chunki agar korrupsionli holat yo'q bo'lganida edi, shu kungacha fermerda kelib, "Mani yerim, bu yerda obod qilma, men o'zim qarayman" degan egasi chiqardi. Lekin hozir unumdor bo'lib, hosilga kirib qolgandan so'ng bu yerlar sotilgan. Bu bizning shaxsiy fikrimiz. Bu yerlar sotilmasa, bu ahvolga kelib fermerimizni kadastr agentligini qo'li bilan, kadastr agentligi boshqarmasi tomonidan bu yerlarda imoratini buzib chiqarishga deb sudga bermagan bo'lar edi. Bu yerda imorat ko'rmayapmiz. 5 gektar yer bu yerda imorat ko'rmayapmiz. Qanday qilib Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani kadastr agentligi qaysi yuragi bilan bu fermerni sudga berdi, imoratini buzdi? Qaysi imoratni buzadi? Ko'chatni buzadi. Kalla bormi, hurmatli kadastr agentligi? Bilamiz endi topshiriq bajarish ekan deb turib yugurib ketavermanglar, xalqni ham o'ylash kerak. Bu xalqning g'azabi yomon bo'ladi. Bu xalqni rozi qil. Prezidentimiz, hurmatli prezidentimiz hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasidagi farzandlarimiz, kelajak farzandlarimiz aholini rozi qil. Kelajak farzandlarimiz taqdiriga befarq bo'lmagin deyapti. Vijdon bormi? Prezidentimiz chiqib minbarda nima deyapti-yu sizlar, hurmatli kadastr agentligi, To'raqo'rg'on tuman hokimligi mas'ul mansabdor shaxslar? Nima kuyga solyapsizlar fermerni? Hozir biz davom etamiz. Bu holat bo'yicha mana jurnalistlik surishtiruvni aynan shu yerdan boshladik. Bu holat bo'yicha biz mas'ul mansabdor shaxslarga yuzlanamiz. Bizni kuzatishda davom etamiz. Namangan viloyatidagi jurnalistik surishtiruvni davom etayotganmiz. Mana qolgan dehqonlar bilan ham gaplashamiz, muloqotda. Mana aytamiz. Aka, o'zingiz tanishtirsangiz. Men Namangan viloyat To'raqo'rg'on tuman shu Fayzobod mahallasidan Jalil Nodirbekman. Aka, bu yerda siz mana dehqonchilik qilasizmi? Mana shu yerda 2012-yildan beri yuraman mana shu yerda. 2012-yildan beri biz mana hozir suhbat jarayonida bir akamiz bilan suhbatlashdik. Ular aytib beryapti, bizga fermer ajratib bergan oyligimizni o'rniga beradigan yerlardan biz daromad olardik deyishyapti. Bizga hozir ko'rsatishdi, uzumzor, qulpunoy ekishgan ekan. Sizda qanaqa ekinlar ekilgan bu yerlarda? Bizda menda gilos bilan shaftoli bor. Tagida qulpunoy ekamiz. Bu yerlarda o'sha yillarda tashlandiq, unumdorlik o'ta past yerlar bo'lganligi tufayli fermerimiz paxta bilan g'o'za xizmatchiligi edi. Ularni to'ldira olmasdi. Paxta ham bir qarashdan yog' o'tmasdi, bug'da ham to'lmasdi. Yer butun qaroqsiz qolib ketaverardi. O'sha paytda fermerda qarzdorligi bo'lganligi tufayli bizning oyliklarimiz berilmasdan mana shu yerdan ekib tur, mana shu yer zaxiraga chiqadi, boqqa qilib beraman degandan keyin biz shu yerlarni ijitib olib, shu fermerga bergan zaxiraga olindi mana shular. Mana shu albatta bog' bo'ladi kelajakda. Chunki ko'tarmayapti, balansni ko'tarmayapti deganligi uchun bergan bizga. Biz o'shanda yerlarni qarab, toshini terib, boshqatdan o'g'itlab, bog' qilib, endi bog'imiz tayyor bo'lib qolgan paytda kimdir begona odam u rayon markazini shahardan kelib, bu yer bizningki dokumenti chiqqan, bo'shatinglar deb da'vo qilyapti. Aka, siz bu yerdan tirikchilik qilib oila boqasizmi? Nechta nafar oilada voyaga yetmagan farzandingiz? 3ta farzandim bor. Voyaga yetmagan, 3ta yetmagan. Maktab o'quvchisi, mana 3-chi qurim turibdi hozir. 2tasi maktabda hozir. Shularda tirikchiligi mana shu yerdan, boshqa tirikchiligim yo'q. Boshqa daromadingiz yo'q, boshqa yerdan kelgan daromadingiz. Mana shu fermerda ishlaganman, shu ism taniganimdanmir, hozir ham shu yerda ishlayapman. Tuman mutasaddilari, viloyat mutasaddilariga sizlar bu muammo bilan yuzlanganmisizlar? Rayon hokimiga ham hamma yo'q, bormagan joyimiz qolmadi. Hammasi bo'ldi, va'da beraman deb turishgan edi. Endi mana hozirgi odam kelib, mana men dokumentim deb bizga og'iz solgandan keyin endi uni dokumenti bor ekan, biz qo'limizdan hech bo'la kelmaydi deyishyapti. Shu dokument qilayotgan paytda tuman mutasaddilari shuni bilishgan shuda shunaqa bo'lganligini. Lekin bizga hech kim xabar bermagan, noqonuniy 2018 da tender bo'lgan emish. U tenderni borib biz tekshirsak, qachon tender bo'lgan desak, tenderdan bizga hech qanday xabarimiz tender bo'lgan emish. Tenderda ularning qarorida
Davr gazetasiga berilgan e'lon qilish uchun osilgan degan. Biz hokimiyatda ham tanishlarimiz ishlaydi. Hech kim aytmagan. Seni yering tenderga qo'yildi deb aytish kerak edi, aytmagan. Tender hech bo'lmasa dokumentsiz o'zaro ichki tender qilib olishgan. Endi surishtirib borsak, 2018-yilda G'ulomjon Murodxo'jayev degan odam tuman hokimi bo'lgan ekan. U paytda tuman hokimini Nashtat, Neshtatni yordamchisi bo'lar ekan, yugurdaylar bo'lar ekan. Yugurdagi hamma hokimni qaroshlarini qitirar ekan. O'shani yugurdagi G'olibjon degan bola bor ekan. Bizning fermerimiz 2017-yilda o'lgan bo'lsa, o'sha G'olibjonga iltimos qilgan ekan. Men shapkasini beraman, mashinalarni zaxiraga olib ber dedi. 2016-yilda fermer o'lib qopti. Orqasidan o'sha G'ulomjon Murodxo'jayev G'ulomjonni yugurdagi G'olibjonni akasi bilan onasining nomiga biz yerimiz chiqib ketib qopti. Biz bunday qopti o'shani. Tarix shunaqa bo'lyapti bu yerda. Endi hozir turib o'shani bilyapmiz biz hozir. Ya'ni sizlar hozir tuman hokimligidan shubha qilyapsizlarmi? Tuman shubhamizni dalil qilib chiqyapti-da. Tuman hokimini G'ulomjon Murodxo'jayevdi. Yordamchisini akasi bilan enasining nomiga chiqyapti. Yordamchining ismi familiyasi Qayumov G'olibjon ekan. Yerda yutgan odamni akasi o'sha G'ayim G'ulomjonni akasi Qayum Nodirjon ekan. I onasining nomi ham shunday ekan. Ahmadova Sayyora ekan. Tuman hokimini yordamchisini onasi bilan akasi yutyapti. Yerimiz. Yaxshi aka, mana tushundim. Tuman mutasaddilaridan, respublika mutasaddilaridan nimani iltimos qilgan bo'lardingiz? Shu yerlarimizni mana shuncha aholini ishsiz qoldirmasliklarini, mana shuncha aholini ko'rib turib, bog'larimiz tepasiga kelib ko'rib turib, biz sharoitimizdan kelib chiqqan holda adolatli qaror chiqarishni xohlardik biz. Shu narsani so'raysizlar. Adolatli qaror. Misol uchun meni bolalarim qayerga boraman men? 3ta bolam tirib Rossiyaga ketib bo'lmasa, shayda ishlashini, shayda qolishini xohlayman. O'zimizga dokument qilib bersin, qancha soliq bo'lsa, boshqasi bo'lsa, to'lashga rozimiz. Shu narsaga rozisiz. Rozimiz. Sizlar tuman mutasaddilaridan nimani so'raysizlar opa? Nimani iltimos qilasizlar respublika mutasaddilaridan? Nimani xohlardik? Adolat bo'lish kerak-da bayda. Biz qibayga qancha mehnat qilganmiz. Boshimda turmush o'rtog'im yo'q, meni 2ta farzandim bor. Mana shu farzandimni qo'limga olaman, mana shuga yetib kelaman. Suv qo'yish oson emas. Ayol kishi boshim bilan suv talashaman, suv qo'yaman. Bir tub daraxtni ekib bayga mevaga kirgizguncha men qancha peshona teri to'kaman-da bayga. Mana xalq ko'rib turibdi. Xalqni prezidentimiz ham aytayaptilar. Kam ta'minlanganlarni, xalqni, mana dehqonlarga yordam berish kerak deyapti. Bayda hech qanaqa foyda biz olganimiz bilan tirikchiligimiz bor bizni, bolalarimizni qorni bor, usti bor. Biz topib, tutib kelib dori solamiz bunga, ekamiz, chopamiz. Oson bo'lmayapti-da. Bizga hech kim bunday jon kuydirib yordam bermayapti bizga. Biz buni bu yerda yer qilguncha biz qancha mehnat qilamiz? Uyqulardan qolib suv qo'yamiz, masalan, dehqon qillar dehqonchilikka oson emas. Bizga oson tutib, kattalar o'tirib olib, stolda band qilib o'tirib, bu xalqni tushunmayapti. Agar tayyor yerdi daromadga kirganda endi egasi topilyapti-da. Biz bunaqa chidamaymiz. Biz boramiz boradigan yerimizga. Agar bu vazirlikmi, prezidentimiz oldigacha boramiz biz. Agar hokim meni qo'limdan kelmaydi, qo'llaringdan kelganini qinglar desalar biz ham boradigan yerimizga boramiz, chiqadigan yerlarimizga chiqamiz. Biz fuqarolar qachongacha yerga urilamiz? Qachongacha yerga urilamiz? Biz bu yerlarni yer qilib dehqonchilikka oson emas. Mana hamma dehqon. Bayda bir yerda ishlamaymiz, keladigan yerim yo'q meni ham. Faqat mana shu tirikchiligim, mana shu yerni nimasidan. Medikal ishlab dori olaman, solaman, menga ishchi solaman, ishchilar yollayman. Hammasi ham pulga ishlaydi ular ham. Bitta o'zim mana shuncha yerda yer qilguncha sochimda oq qorasi qolmadi. Sochim qorasi qolmadi. Boradigan yerimga boraman. Agar o'shalar yordam beramiz, biz mana o'sha dokumentlarni tayyorlab beramiz demasa chiqamiz chiqadigan yerimizga. Opajon, bir savol tug'ilyapti. Siz mana hozir aytsiz, boshimda mana turmush o'rtog'im yo'q dedingiz. Siz turmush o'rtog'ingiz bo'lmasa necha nafar voyaga yetgan, yetmagan farzandlar tarbiyalaysiz? 2ta farzandim bor. Voyaga yetmagan, maktabda o'qiydi, maktab o'quvchilari. Ular menga abittanki ozgina yordam bersa beradi, bo'lmasam yo'q. Bitta o'zim harakat qilaman. Ertaga kech qo'limda ketmon bilan shu yerda ichidaman. Siz tuman hokimligiga, viloyat hokimligiga nom ber, yo'q ber, bunaqa muammolar bilan borasizmi, bormaysizmi? Yo'q, yo'q. Men mana bolalar nafaqa puli ham olmayman, yordam puli ham olmayman. Mana hamma anaqa mana dokumentlarni ham qayda ko'rishsa ko'rishaversin. Faqat ishim mana shu dehqonchilik. Shu dehqonchilik bilan oila tebratayapman. Shu
qornimiz bo'lyapti, ustimiz bo'lyapti. Mana qishda asosan shulardan chiqqan daromad qolganini sotib ham dehqonchilik uy nima qilamiz, tirikchilik qilamiz. Agar sizlarga tuman mutasaddilari boshqa yerlardan beramiz desa, sizlar bunga ko'nasizlarmi yo'q? Yo'q, yo'q. O'zimizni yerimizni yer qilguncha biz hali qilmadik. Bizga boshqa yerdan berib, aloqada yana tosh bosgan bir tikonzor yerda berib qo'ysa, aydi, yana bunday yer qilganimizcha biz bormizmi, yo'qmizmi, xudo biladi. Biz mana shu yerimizni o'zimiz olib qolishni xohlaymiz. O'zimizni yerimizga o'zimizga qaytarsin, qonunni chiqarib berishsin. Dokumentlarni qilaylik, mana biz ham soliq to'laymiz. To'laymiz, biz soliq to'lashdan bosh tortmaymiz. To'laymiz, qancha bo'lsa to'laymiz, undan ortganini tirikchilikka ishlatamiz. Ya'ni sizlar hozir aytibsizlar, soliqini ham to'laymiz, hammasini qilamiz, ijara bo'lsa ijarasini ham to'laymiz. Hammasini, faqat qonuniy qilib berishsin o'shani. Bizdan qo'limizdan mana shuncha odamni og'rintirib, tirikchilikdan nosiva qilishmasin. Biz shuni hal qilamiz xolos. Biz ko'p narsa talab qilayotganimiz yo'q. O'zimizning mehnatimizni samarasini mana rohatga kirganimizda olib qo'ymasin. Biz shuni talab qilamiz xolos. Biz ko'p narsa talab qilayotganimiz yo'q. Ularga yordam beringlar, pul beringlar deyotganimiz yo'q. Faqat qonunni qilib berishsa, biz o'shani bizga ham yuzimiz yorug' bo'lsin. O'sha soliqlarni to'laymiz, ijarasini ham to'laymiz. Xudo xolasa. Rahmat. Yarim gektar yerimiz bor. Ancha yildan foydalanib kelamiz bu yerdan. Hozir 2015 yildan foydalanamiz. Xabarimiz bo'lmagan, bizga dokument qilib beramiz deyishgan bu yerga. Fermer xo'jaligini yeri bo'lgan. Hop, keyinchalik bilsak, boshqa odam nomiga qaror chiqarilgan bu yerda. U odam biz ko'rgan ham yo'qmiz. Misol dehqonchilik qilamiz, shuncha yerdan misol ektik, quruq joy bo'lgan bey. Unumdor yer bo'lgan. Hop, g'alla paxta bo'lmagan bu joylarda, tosh bo'lgan, toshini terib, tozalab endi bog' qilganimizdan keyin hop, shunda kelishlayaptiki. Hop, yer bizniki yerni bo'shatinglar. Daraxtlarni ko'chiramiz deyapti. Yashil maydon degan prezidentimizning aniqlari bor, lekin mana hozir shunchalik qilib qo'yganmiz, lekin ko'chirib chiqarib tashlaymiz deyapti. Biz dehqonchilik qilib, bolachaqa boqamiz shu joydan. Boshqa joyda ishlamaymiz biz. Dehqonchilik faqat ishimiz dehqonchilikdan, tirikchiligimiz. Misol 20 kishi bo'lsa, 15 kishi bo'lsa, 10tadan 5tadan farzand oilasida odam bo'lsa ham, misol 100tadan oshiq odam misol shu yerdan tirikchilik qiladi, 100 150tadan inson. Endi shunga kelyaptishki, hozir u odamni ko'rmaganmiz ham biz. Lekin oldinroq ogohlantirishmagan bizni. Dokument qilinglar yerga. Bizga dokument qilib beraman degan inson o'tib qoldi, olimdan o'tib qolgan, fermer bo'lishgan. Hop, keyin ular nomidan o'g'illariga o'tgan ekan. Qilib berishamiz deyishdi. Biz ham ishonib oddiy sodda odam bo'lganimiz uchun ishonganimizdan endi ikki birganmiz. Agarjon, shu o'rinda bitta savol tug'ilyapti. Mana sudlarga qatnashyapsiz deyapsizlar. Sizlar suddan iltimos qildilaringmi? Joyiga chiqib o'rganish qilib bering, bizga aholini ko'ring, hatto bo'layotgan shart-sharoitlarni degan mazmunda biron bir iltimosnoma berdilaringmi sudga? Biz sudga berganimiz yo'q, lekin o'sha da'vogar da'vo qilib chiqqan yerni egasiman degan inson biz sudga berdi, fuqarolik sudiga. Biz sudga bordik, sudgan biz advokat yo'lladik. Hop, dalil qog'ozlarni javoblarni hokimiyatdan, To'raqo'rg'on hokimiyatidan, To'raqo'rg'on agentsiyasidan bizga javob berishmadi, shu kerakli ma'lumotlarni berishmadi chunki. Nimaykali biz shu yutib chiqishimiz ana qarorni, hop, soxtaligini biz kiruvchi alaqa qilmoqchi edik. Isbotlamoqchi edik, lekin ilojimiz bo'lmadi. Nimaki u ish o'zi tepadan bo'lgan ekanda ishlar. Tuman hokimligidan biron bir mutasaddi kelib o'rganish qildimi, joyiga chiqib o'rganish, aholi bilan suhbatlashish, shunaqa bir voqealar bo'ldimi? Yo'q, yo'q, bo'lgani yo'q. Sizlar iltimos qildilaringmi shu narsani? Tuman hokimligiga, viloyat hokimligiga. Biz To'raqo'rg'on tuman hokimligiga chiqqanmiz. Hop, 2018 yili oktyabrda chiqqanimizda, hop, Toshkentdan yer resurslarini kelishgan ekan. Bizni ular bilan uchrashishmadi oldiniga. Keyin biz o'zimiz iltimos qildik. 10 kishi kirib suhbatlashdik. Ular aytishdiki, hop, sizlar ekib yurgan yerlaringda hech kimni buzishga haqqi yo'q deyishdi. Davlat tomonidan, To'raqo'rg'on hokimligi tomonidan sizlarga alohida qilib aliqa berishadi deyishgandi ular Toshkentdan kelganlar. Shundan keyin jim bo'ldi. 2018 yildan bo'lsa, 5 yildan keyin, hop, 4 yildan keyin yana shu narsa qo'zg'alib, mana dokumentim bor, yerni bo'shatinglar, daraxtni ko'chiraman. Hop, qayerga borsang bor degan gapda shunaqa tushuncha bo'lyapti-da hozir. Endi biz nima qilishni bilmay qoldik, to'g'risi gap. Qayerga borishdi, kim bilan? Akajon, bitta savol tug'ilyapti. Shu yerni unumdor qilish uchun qancha mablag' ishlatgansiz? To'g'risi gap, ancha bu holat, bu bunday holatga kelguncha to'g'risi gap ancha pul ketganda bunga. Misol tosh bo'lgan, biz bolachaqamizdan kelib toshlarni yig'ishtirib terdik yerda ichidan. Unumdor yer bo'lgan, shag'al shunday arzik tuproq yer bo'lganda bu joy. Mana ko'rib turibsiz qanaqa bog' bo'ldi hozir. Endi shuni shu yil yaqindan, shu 2 yildan beri endi sal daromad kirdi. Endi shuni iltimos so'raymiz. Hop,
tushungan shu tepadagilardan, shu o'zimizga iloji boricha dokument. Nimani so'raysiz mana respublika mutasaddi rahbarlaridan nimani so'raysiz? Qonuniy shu o'zimizga qarorni chiqarib, u kelib o'rganib, qonuniy qilib o'zimizga qarorni chiqarib bersa, davlat standart bo'lsa, qancha soliq chiqarilgan bo'lsa, shu yerlarga to'laymiz o'zimiz. O'zlaring to'lab, ya'ni o'zlaring yana unumdorligini rivojlantirib, shu vatanimizga eksport qilishganmiz mevalarni, nimaga bo'lsa hissamizni qo'sha qo'shamiz. Rahmat. Mana shu tumandagi mas'ul sifatida bu holatga qanday baho berasiz? Avvalambor assalomu alaykum. Shu bizning qishlog'imizga xush kelibsizlar. Men ham hozir bu jarayonni eshitib, uyimdan chopqillab keldim. Mana bu bo'yicha anchadan bir mana shular har kuni uyimga borishadi, chunki bu masalalar meni boshimdan o'tganda. Endi ozgincha tushuntirib beraman qisqa qilib. 2006-yilda mana shu qishlog'imizdagi yerlarni auksionda sotib olganmiz. Bilmayman 1000 gektarga yaqin, aniqini hozir eslolmayapman. Auksionga kirib, o'sha ota-onalarimiz kirib, o'zimiz ham kirib birgalikda sotib olganmiz. Shunda aniq bilaman, men shu mahramdagi tillarni sotib kirganman. Rosa qiyinchilik kunlarimiz bo'lgan. Yerlarimizni zo'r qilib qarab, o'z o'rnida ishlab kelganmiz. Qarangki, 2018-ga 16-yilga kelganda noyabr oyida majburlab xo'jayini bo'lganlar, meni bola parvarishi bilan band bo'lganman. 30 ta fermerda olib kirib, majburlab ariza oldirishgan. Mana shu qishlog'imizdagi yerlarga. Unda bu yerlar paxtaqalla yerlari bo'lgan. Shunda xo'jayinim aytib beradilar, u kechagunda hattoki hojatxonaga ham chiqarmasdan ichki ishlar prokuratura eshigidagi kirib olib majburiy ariza oldirishgan. Xo'jayinim shunda 5 gektari zaxirada qolsin, 5 gektari o'zimda degan maqsadda yozgan ekanlar. Keyin biz sudga beramiz deganmiz. Men masalan Normamatov Zafarjon fermer xo'jaligini hozir ish yurituvchisiman, xo'jayinim rahbarlar. Sudga beramiz deganda yo'q, bermanglar, hech qanday nimaga olinmadi, mana bu yerda anglashmovchilik bo'ldi deyishgan. Lekin 2019-ga kelganda shu yerlarimizga begona shaxslar kelib, yerlarimizni tortmoqchi bo'lib, biz tanimaymiz, shu inomarka mashinalarida kepkalar kiyib, nimalar kelganlar aylanib qolishdi. Biz bildikki, yerlarimizni haqiqatdan zahiraga olib qo'ygan ekan. Lekin biz o'sha paytda ham ish o'rinlarini yaratib, pechatlamiz yonimizda. Bankda hamma nimalarimiz, aylanmalarimiz ishlayotgan bo'lganda biz bilmaganmiz, sezmaganmiz. Shundan keyin endi biz ham quruq yer bo'lgan mana shunaqa qilib ularga o'xshab mehnat qilganmiz. Hozir ularning mehnatini ko'rib, to'g'risi men haligi bo'lib ketyapman-da. Ichida hammasi yonib turibdi, yetkazib bera olmayapti sizlarga bular. Hammasi yonib turibdi, chunki har kuni uyimga boradi mana shular. Kenglar deyman, men endi shu rahbarlarimni tortishmay, shu nimaga ham chiqmayman deb qo'yganman. Demak, yana ular yonib turgan ko'rib hozir chiqib keldim. Xullas, keyin hali gapimiz chala qolib ketdi. Juda to'planinglar bo'ldi. Xo'jayinlarimiz chiqsa, borib ichki ishlar qamab qo'yadi, butun ta'zir bosim iloj bo'lmadi. Shundan keyin ayollar hammamiz xalq to'planib, juda kattaligi bo'ldi. Ularda nimalari ham bor, men kerak bo'lsa beraman. Juda katta bayda nima bo'lgan. Undan keyin Zulayho Mahkamovaga juda ham katta rahmat. Shu paytda rahbar bo'ldilar. Ayol kishi bo'lsa ham juda uncha erkaklar qila olmaydigan ishni qilib ketdilar. Tender qilib, tenderda asosida yerlar qaytarib berdilar. O'sha tenderga mana men ham kirganman-da, aka. Men ham kirib, ana shu nimalarni hamma topshirganda qilib topshirganman. Meni yerlarimni berishmadi. Meni yerlarimni qaytarib berishmadi. Sababi uyimga kelishdi, o'sha tuman hokimligidan mas'ul shaxslar kelib, opa, pravangiz bor ekan, bitta mashina beramiz, 5 gektardan yer beramiz, faqat ichki siyosatimizga aralashib, xalqni ko'tarmang degan va'dalar berishdi. Telefonlarimni qo'limni olib qo'yib xonadonimga. O'sha paytda yo'q dedim, meni o'lsam shu qishlog'im ko'taradi to'rtimda, meni o'sha xalqimni yerini beringlar degan nimani aytganimdan keyin menga ta'ziq bosimlar boshlangan, hali hanuzgacha hattoki yerlarimni qaytib berishmagan. Men ham yonganimdan keldim hozir. Hozir prokuratura prosesi bilan 5 gektar yerim nimada? O'zimda 5 gektar yerim zaxirada. Lekin qarangki, bular o'sha paytda meni so'kmagan, demagan, xo'jayinim ham buxgalterim bilan analiga meni bunaqa xovlanib ketmasin deb aytishmagan. To'kmay turib, yer balandliklarining eng balantini qo'yib tashlashgan ekan. Eng balantini 20 million har oy juda katta soliq chiqadi. 5 gektarimda solig'ini to'lab kelganman da. 2 yil olishmadi, bersam ham olishmadi. Yo'q, zaxiradagi yerga olmaymiz deb deyishdi. Yo'q, mana hozir yana 2 yildan birin to'lab kelyapman o'sha soliqlarni. 10 gektarga daromad solig'igacha to'lab kelyapman. Bu qonuniymi? Qarang, yerim zaxirada, lekin 5 gektari. Shuni nejmatidan murojaat qilyapman, hech kim yordam berish yo'q, berishmaydi. Bularga ham xuddi shunaqa, o'sha paytda tender bo'lganda nimaga bey chiqib yo'g'olsam tenderga qo'shmadi bu joyda. O'sha 2018-yil 31-dekabrda chiqqan ekan qaror. Yangi yil kuni dam bo'ladi, qanaqasiga bularniki 31-dekabr kuni qaror chiqqaniga men hozir haligi adolatsizlikka chidagim kelmayapti-da, yo'g'olsam menga hozir zerikdim, yer ham kerak emas, charchadim.
31 dekabr kuni chiqyapti. Xo'p, chiqibdi 18-yil chiqibdi. Shu paytgacha o'sha egasi, qarochiqa egasi qayda ekan? Ularning mehnatini men ko'raman, o'zim ham mehnat qilaman. Achinib ketasiz, mana ko'rib turgan tokingiz, tokidan bagidan boshlab kaltagacha sotiladi. Bagacha tek chetga eksport qilyapmiz. Tokni bagigacha. Biz qishda qish, sovuqda sovuq, issiqda issiq demaymiz. Chetda 60 tashqarida 40 gradus bo'lsa 60 gradus issiq bo'ladi yozda. O'zim ham qiynalib ketaman bularni mehnatini ko'rib. O'zman chunki shu mehnat qilaman. Bulardan davlatdan bular uy so'ramayapti, joy so'ramayapti, pul so'ramayapti, mashinasi tekinxo'rlik qilmayapti. Qo'ldan kelgancha mehnat qilyapti. Mas'ul ishchilarni ishlatyapti. Bizning qishlog'imizdagi mehnatkash xalq hech qayda yo'q. Kerak bo'lsa respublikada ham. Ayollari ham, erkaklari ham, mana hozir ham yo'lda ko'rib ketyapmiz, muravaylarda ketyapti ayollar. Hamma ishini erkaklar ishi demaymiz, xotin ishi demaymiz, kerak bo'lsa apparat topib o'zimiz harsayib ketamiz. Nima qilyapsiz? U halol mehnat qilib, bu ayb emas-ku. Endi o'sha paytdagi hokimda chopiri bo'lsa, u yer uniki degani emas-ku. Bularda turishini qarang, mana hammasi oddiy odamlar. Bir inomarka mashinam inaman degan yo'q. Ayollarga taqinchoq taqaman, yo bunisa degan yo'q. Chunki yerimizni bersin, chunki ishlaylik biz, chunki bola chaqamiz boqaylik deyapti xolos. Bu masaladan haliga qilib shu yerlarimizda shunaqa ta'zir bosma bo'ldi-ku aka. Ko'ryapsiz, qishlog'imiz juda ham yaxshi yer. Men yaxshi ko'raman vatanimizni. Allohimga shukr, shunchalik zo'r yurtda yashayapmiz. Shu nimalardan foydalanib 5 nafar yetim bolalarni boqmoqchi bo'ldim. Keldim qishlog'imizni, mansa joylar, nevachevalarni yerib, o'sha bolalar mazza qilib yashasin degan maqsadda prezidentimiz qarorlari bilan shu ishga qo'l urdim. Rahmat shu Zilohim Ahkamovaga shu masalada kirsam oy aytdilarki, Gulchiroxon dedilar, gap yo'q dedilar. Oddiy qishloq ayoli shunday tashabbus bilan chiqsa, men nimaga jim turishim kerak ekan? 24 soat sizga tayyorman javob berishga dedilar. Hatto o'sha mahalla raislari o'zlarini mo'llarni yonida aytdilar, 15 kishi bor edi. Ular gaplardan ruhlanib, shunaqangi harakat qildim-ku aka, juda katta nimalarimni kirgizib, bog'chali bo'lgan bog'cha uyda uy bog'chalam bo'lgan. Boshqalarga o'tkazib harakat qilgan joyimda oya ko'tarib yuqoriga chiqib ketib qoldilar. Yangi ahrorlik mansuri bo'ldilar. Ahrorlik mansuriga yonidagi vallomatlar noto'g'ri ma'lumotlar kirgizgan men haqimda, juda ham uning ma'lumotlar kirgizgan. Sababi men shu yerimni talashib ularga haligi qilganligim uchun yomon ko'rinib qolganmanda. Ahrorlik mansur keldilar, o'rgandilar, bo'p topa men yurisman, faqat haqqoniy alindaqa bo'lsin hujjatlaringizni dedilar. Harakat qildim. Ular gaplari bilan ozmuncha sarmoya kirgizdim. Toshkentda 2 kunda birda Toshkentda men borib kelaman. Ma'lumotlar yolg'on kirgizilganlar tufayli hokim menga teskari haligi qanday bo'lib qoldilar-da, shunaqangi ta'zir bosimlar bo'ldi-ku hayotimda. Juda ham qiynaldim. Mana shunaqa fermerlik yerlarimga yovvoyi narsalargacha xodimlarimni tiqib, yesim bilan shu davlat xavfsizlik xizmatlari uylarimni tomlarigacha kirib, svet gazlarimdan uzib tashlab, 5-6 oygacha bog'cha pullarini, subsidiyalarini bermasam, nihoyatda qiyin kunlarni boshimga o'tkazdim-da, mana shu yer tufayli. Yer tufayli shu o'zimga dushman ottirib olganligim, aybim shu haqqim talab qilganim. Mana keyin undan keyin mana qancha ta'zir bosimlardan keyin ham men ham qaytmadim. Qaytmadim, chunki men haligi yomon ish qilganim yo'qda. Mana hali hanizgacha o'sha 5 yil Allohga shukr blogerlarga shu o'rinda shu mashin nimamni chiqaringlar sizlarga iltimos, chunki juda ko'p nimalar kelishyapti, bersam chiqarishmayapti. Blogerlarga juda ham katta rahmat. Prezident blogerlari Olimjon aka, To'xtanazarovga juda ham katta rahmatimni aytib qolmoqchiman. O'sha inson bo'lmaganlarda men bilmadim qanaqa kunlar ko'rardim. Juda katta yordam berdilar. Haqiqat olib chiqib berib, mana o'shalar tufayli hozir 5 nafar o'sha mehribonlik uydagi bolalar mazza qilib yurishibdi. Mana uzumlar deyishadi, shaftoli, qulpinaylarni shunaqangi mazza qilishyapti. Men buni kadr uchun, boshqa uchun emas, chin dildan, yuragimdan aytyapman. Mazza qilib yurishdi o'sha insonlarga, 21-chi mehribonlik uyining hamshirasi Klara Ziyevaga, chunki ular adolatsizlik ko'rib menga juda katta yordam berishdi. Juda katta yordam berishdi, lekin o'zimizdagilar juda hali xunuk ishlarni qilishdi. Men nima demoqchiman? Bu bilan demoqchimanki, shu yerlarimizda juda noqonuniy yerlar juda ham ko'p. Mana do'stlarim kelgan, ular ham juda hozir yollab turdi. Endi aytishmayapti. Noqonuniy 100 gektarlab noqonuniy egallagan yerlar va boshqalar bor. O'shalarga yopsin. O'shalarga yopsin. Yopisha olmaydi. Sababi ular katta-katta ishlaydi, katta-katta kurslarda o'tirishadi. Ularga haligi nima deydi? Nimalar yuqlari yetmaydi. O'tkazisha olmaydi. Oddiy qishloq, oddiy nimalarga kelib turib bosim qilishaveradi. Bunga haligi qarab tura olmaysiz-da. Men shundan haligi qilardimki, bizga ash prezident apparatidan maxsus haligi jo'natishsa, mana ishchi guruh jo'natishsa,
ishchi guruhlar ham ishi mobaynida kelishdi. Shunaqangi ishchi guruhlar kelishdiki, haligi ko'rib turibdi, vijdoni qiynalib yaxshi inson, lekin o'shani ham o'rab turib yolg'on narsalar chiqargan kunlari bo'ldi. Bizga adolatli ish ko'radigan, kelib biz bilan gaplashadigan rahbarlar bilan emas, rahbarlar bilan emas, biz bilan gaplashadigan o'sha kerakli mas'ul ishchi guruh tuzib berishlarini xohlardim. Chunki xalq o'rgansin. Mayli biz agar biz bular agar aybimiz bo'lsa biz haligi qilamiz. Javob beramiz aybimiz uchun. Lekin buniqa aybsiz aybdor qilib ha deb buniqa oddiy odamlarni qilishlarga biz yo'l qo'ymaymiz. Oyoq osti qilishmasin. Yerda qolasini hech ham biz xohlamaymiz ham yerda ham qoldirmaymiz. Kurashamiz, oxirigacha kurashamiz. O'sha traktor keladimi, buldozer keladimi, tagiga kerabsa o'zimiz tashaymiz. Jonimizni o'sha yerga fido qilamiz biz. Kelsin, ko'rsin, o'sha fuqarolarni yig'sin. Mana shu fuqarolarni oldida gapirsin, biz ham gapiramiz. Mana erkalarimizga tashab qo'ydik. Shuncha tashab qo'ydik. Endi biz ham qarab turmaymiz. Nimaga? Bizning asosiy tirikchiligimiz shaydan, bizning hayotimiz shaydan. Hozir bizni butun tirikchiligimizni, hayotimizni ular kesamiz deyapti. Yo'q, kestirib qo'ymaymiz. Kurashamiz. Prezidentimizgacha boramiz, undan yuqorisiga ham boramiz. Kurashamiz biz. Kelsin o'sha odamlar, biz bilan yuzma-yuz gaplashsin. Orqa faratdan qog'ozga noto'g'ri qarorlarni chiqarishmasin. Noto'g'ri mana shu yerga kelib, dehqonchiligini, mana shu bog'dorchiligini buzamiz. Biz olib qo'yamiz degan qarorlar chiqarishsin. U inshoat, bino, bayda bino, hatto bayda kapayam yo'q. Kapayam yo'q. Mana olinglar, ko'rsatinglar. Noto'g'ri qaror chiqarilgan. U biz unga qarshimiz. Norozimiz biz bundan. Bizni o'sha kelib, hamma fuqaroni yig'ib, yuzma-yuz gaplashib, yana aytaman, yuzma-yuz gaplashib, so'roq savolini qilsin. Bizga haqiqiy, adilona qaror chiqarib bersin bizga. Elyorbek hozir mana haligi vijdoningiz qiynalatdi, mana prezidentimiz ham aytayaptilar, qator onalariga narsalar ekinlardi. Mana yer bo'sh qolayotgan joyi yo'q. Mana shu qarang, chiroyli chiqqan mevalarni qaysi vijdonsiz kelib bir vijdonni qabul qiladi buni buzishga? Ha? Nimaga endi berib qarang, mana shunda kaltakligidan ekiladi. Mana shunda kaltakligidan. Mana shunda qilguncha biz qancha ter to'kamiz bunga? Biz qancha ter to'kamiz? Biz qancha mehnat qilamiz? Tagiga oziq solamiz, o'g'it solamiz. Mana suv qo'yamiz, mana ichiga ekilyapti. Bu o'zi bo'lib qolmaydi buni. Traktor haydaydi bunga. O'g'itlar solamiz, dori solamiz. Dorini ham bepul olmaymiz albatta. Pulga olamiz o'shani. Dori solib, mana shu kaltakni mana shunda qilguncha biz qancha mehnat qilamiz, qancha peshona ter to'kamiz bunga. Shuning uchun bizga adolona qaror chiqarib berishsin. Biz mehnatimizni tashlab qo'ymaymiz. Biz shuni haligi adolona qaror chiqarib berish tarafdorimiz hammamiz. Mana shu yerda 20 ta 30 ta xalqni shu haligisini nimasini mehnatini, tirikchiligini, bolalarini, rizqini qiymasin. Biz shuni tarafdorimiz hammamiz. Bizga ortiq osha pul, moddiy yordam yo boshqa bermasin. O'zimizni mehnatimizni, o'zimizni shu yerimizni nima qilib bersin, iltimos. Shuni biz iltimos qilamiz xolos. Tirikchilik qilib shu yerdan mehnat qildik, kecha kunduz misol suv yo'q bo'lib qoladi, suv to'p kelib boshqa qilib ochdik, mehnat qildik yerda. Kechalari nechagacha ishlagansiz shu yerda? Ertalabgacha ishlagan kunlarimiz bo'lgan, kerak bo'lsa. Kechasi bilan qarab chiqqansiz, to'g'rimi yerda? Kunduzlari misol issiq bo'lsa 60 gradus, 50 gradus issiq bo'lsa kechqurunlar ishlaganmiz, vaqt kelib qolsa mehnat qilganmiz. Xo'p, endi nima deydi? To'g'risi gap bormagan joyimiz qolmadi bu yerda anaqasi bo'yicha. Ko'p joylarga bordik. Iltimos qilamiz, nima bo'lsa ham shu davlatda qonuniy qilib o'zimizga rasmiylashtirib berishsin shu yerda. Misol uchun buni misol yig'lavergan bilan to'g'risi gap anaqasi yo'qda buni. Chunki mehnat qilganmiz, ochiq edi mana hamma mehnat qilgan bu yerda. Mehnat misol hop, nima deydi, uyda uxlamasdan dalalarda yotgan kunlarimiz bo'lgan. Qilganmiz mehnat. Shunga endi davlatdan shu yerlarda yotib qolib, ertalabgacha oilangizdan kechib kelib yotib qolib mehnat qilgansiz, to'g'rimi? Mana shu mehnatingiz samarasi nima? Mana shu xalq uchun, vatan uchun, mana shu oilamiz, oila uchun yetishtirib beray, shu sabzavot, oziq-ovqatni yetishtirib beray deydik. Tirikchilik o'tkazaylik deb misol davlatdan misol yo cho'ntagingizga solib ketasiz buni daromadni. Yo'q, misol davlatga misol soliq to'laymiz. Agar dokumentlarni qilib bersa, xudo xolasa to'laymiz. Sizni mana shu qonuniy bo'yicha to'laymiz. Sizni mana shu qilgan mehnatingizdan xalq foydalanadimi, yeydimi, iste'mol qiladimi shuni yetishtirib bersangiz? Birinchi qo'lmisiz shu yerdan? Birinchi qo'lmanda dehqon. Qimmat emas. Eksport chetdan kirib kela olmayapti, to'g'rimi shu narsani? Shu yerdan oladi, arzonroq yeydi. Bizdan misol oladi, misol bozorlarga chiqadi, bozorlar misol to'layapti shu bilan, misol eksport bo'layapti, chetlarga chiqyapti. Mana misol bozor olti tarix bozorlariga boryapti, shu yerdan mashinadan chiqib ketyapti misol. Chetga eksport bo'layapti, Rossiyaga ham shu davlat chet davlatlarga eksport bo'layapti. Biz shu yerdan chiqaramiz yukni. Biz o'zimiz borib sotmaymiz misol. Shu yerdan dehqonchilik qilamiz, tayyorlaymiz, pishiramiz, chiqaramiz. Shu xalq uchunmi? Xalq uchun, xalq uchun qilasizmi? Farzandlarimiz
bola chaqamiz uchun qilamiz, kim uchun qilamiz? Davlatdan misol kredit olmaymiz, xudoga shukr. Misol iloj imkoniyatimiz bo'lsa olamiz, lekin mehnatimiz bilan erishganmiz hamma narsaga. Misol hop, bitta narsani yaratish uchun misol ozgina vaqt ketmaydi-ku, misol ko'chirish uchun ham, to'g'rimi? Misol kutasiz, misol 3 yil, 4 yil to'g'ri meva kirguncha mehnat qilasiz, unga sarflaysiz. Misol kerak bo'lsa uyimizda narsamiz sotib bo'lsa ham qilganmiz, rasxod qilganmiz yerga, dori, misol o'g'it solganmiz, mahalliy o'g'it solganmiz, hammasini qilganmiz. Endi biz buni gapir alay qilgan bilan to'g'risi vijdon ichingizdagi gapni alay qila olmaysizmi, nima deydi? Hammani misol o'zi kelib yotibdi hammaga hamda o'zi misol yetib keldi, misol ancha yildan beri men mehnat qilamiz, misol harakat qildik dokument uchun, lekin u biz yerda bizga yerga da'vo qilayotgan insonni to'g'risiga men aytaman, ko'rmaganman hali. Misol 5 yil mana shu yerda, 6 yildan shu yerda bo'lsam ko'rmaganman u insonni. Da meni olmay kelib, meni yerimni ekyapsan ekan, meni yerim qani deb ko'rganim yo'q. Meni yerim, meni misol kelsa qaydan qag'i menikiligini ham bilmaydi u inson. To'g'risi gapda. Endi tayyor bo'lyapti, yer bog' bo'lyapti, mana tayyor daromadga kiryapti-da, endi bizga qaror bilan kelyapti, ishtirof solyapti, noqonuniy deb davlat bo'yicha ishtirof to'ladik biz. Noqonuniy kodeks bo'yicha qanaqadir modda bo'yicha noqonuniy foydalangan degan bo'yicha to'ladik buni, ishtirofimda o'sha kadastr agentligiga to'ladik buni. Lekin yana biz harakat qildik, iltimos qildik, shu misol hop o'sha katta o'sha hokimiyatga bordik, viloyat hokimiyatiga bordik, To'raqo'rg'on hokimiyatiga bordik, prokuraturaga bordik. Nima deydi Ali? Bizga aniq javob yo'q, sizlarni dokumentlaringiz yo'q, qarorlaringiz yo'q, egasi boshqa odam. Endi buni biz ko'rmagan bo'lsa, biz dehqonchilik shunchalik yaratib qo'ydik. Misol tayyor narsani kim bergisi keladi, misol kep ekmaydimi bo'lmasa o'sha vaqtida aytmaydimi, yer meniki desa biz qilmasdik shu ishni, boshqa yerga harakat qilardik. Respublika prezident administratsiyasiga, respublika prokuraturasiga, yana bir beshta tashkilotga hammasiga yozganmiz. Yozilgan xatlar javobi shunday keladiki, sizni yozgan so'rovingiz bo'yicha viloyatga yo tumanga xabar jo'natildi, ko'rib chiqib sizga javob keladi degan xabar keladi. Tuman hokimiyati prokuraturasi shunday ko'radida, sen dokumenting yo'q ekan, uniki dokument yo'q ekan, bizga bu tuman hokimiyati viloyatdan chiqolmayapmiz, shuni qilmasdan o'zi respublikadan vazirlikdan odam kelsin, prezident administratsiyasidan o'zi o'sha ishchi guruh kelsin, kelib yerimiz tepasidagi biz bilan suhbat qilsin. Agar biz nohaq bo'lsak rozimiz, olib qo'yaversin yerni, lekin nohaq emasmiz. Yerni umuman bermaymiz keyin odamga, kimga bo'lsa ham, lekin mana yerni ko'rib turib o'shanga qarab qaror qabul qilsin. Odamni qiynayverdi bular, tumanimizdagi viloyatimizdagi rahbarlar o'tirib oladida, mana shu o'tirib olib borsang men yordam berolmayman senga, ular qarori bor ekan, nima kerak bor bizga unaqa hokimni, o'sha prokurorni? Bizga xalq bilan yashaymiz, xalq bilan odam kerak bizga. Odam ezilib ketdi oxirgi mana shu bir yilda kelgandan beri, 2012 yildan beri inamni ko'rib ishlagan man beydan, men mehnat qilib tosh terib, tosh terib mehnat qilib, bunaqa tuman hokimiyatidagi kurslar, unaqa hokimlar umrim bino bo'lib chiqmagan mana shu tuman hokimiyatiga, mana shu yil chiqib keldim, mana ko'rmagandim hammasini, tanimasdim ham, endi ko'rib bilib kelyapman, hammasi qoram qor ekan, chidamayman bunaqa adolatsizlikka. Hammalaringga bitta savolda, hammalari umumiy bitta javob beringlar, mana sizlar murojaat qildinglar to'g'rimi bizga, biz sizlarni to'plaganimiz yo'q, o'zlaring ichlaringda dardlaringni aytdilaring, birovga tuhmat qilganlaring yo'q, haqorat qilganlaring yo'q, men buni tahrirlab turdim, ichlaringdan aytdilaring, birov o'rgatgani yo'q o'zlaring. Rahmat sizlarga. Yurtimizda bir maqol bor, fermer boy bo'lsa, dehqon boy bo'lsa, xalq boy bo'ladi. Ayni damda ko'rib turganingizdek, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida fermerlarimiz, dehqonlarimiz bilan suhbatlashdik. Biz ushbu holat bo'yicha biz jurnalistik surishtiruvni davom ettiramiz va tuman mutasaddilariga murojaat bilan chiqamiz, oydinlik kiritamiz, o'rganamiz. Ya'ni bu holatlar, bu yerlarni ko'rib turganingizdek, oldin arzik, ya'ni arzik toshliq yer bo'lgan. Bu toshliq yerni obod qilib, mana shunday bog' qilib yaratgan dehqonlarimiz hozirgi kunda 10 yil davomida, hozirgi kungadir, kunga qadar birontasi kelib, bu yer meniki, bu yerdan chiqib ket, bu yerni bo'shatib qo'y degan iddao bilan kelmasdan, bu yerlar unumdor hosillik qilib, fermerlarimiz, xalqimiz, aholimiz endi ichki bozorga, tashqi bozorga eksport holatlarini kiritishni boshlashganida qayerdandir, kimlardir paydo bo'lib qolyapti. Bu holat bo'yicha biz aynan mana shu Namangan viloyati davlat xavfsizlik xizmatiga murojaat bilan chiqamiz. Ya'ni masala tuman hokimligi bilan bog'liq. Ya'ni o'sha tuman hokimligi ruxsat bermasa, bu yerlarda o'z boshimchalik bilan yangitdan egasi chiqib olmaydi. Dehqonlarimizdan birini aytib o'tishchi, tuman kadastr agentligi tomonidan fuqarolik ishlari bo'yicha
Chustumani sudiga da'vo ariza kiritilgan. Ya'ni dehqonlarning o'z boshimchalik bilan qurilgan bino inshootlarini buzish masalasida narigi tomondagi fermerimiz da'vo arizasini kiritgan. Lekin bu yerga kelib biz bironta ham bino inshooti ko'rmadik. Bu yerni haqiqatdan ham toshliq yerligiga guvohi bo'ldik va bu yerlarni obodlashtirib qo'yganligiga guvohi bo'ldik. Eng asosiysi azizlar, Qulpinoy. Bu tashqi bozordan kirib kelayotgan mahsulotlarimiz hozirda o'zimizning ichki bozorimizda shakllanib bormoqda. Ya'ni mana shu dehqonlarimizga rahmatki, xalqimiz uchun, aholimiz uchun, kelajakdagi yoshlarimizning taqdiriga befarq bo'lmagan holda Qulpinoy mahsulotlarini yetishtirib berish bilan ovora ekanlar. Undan tashqari bog', rog', uzumzorlik, uzumchilik, hamma turdagi meva sabzavotlar yetishtirilar ekan bu yerda. Bu yer endi mana shu yili hosilga kirgandan so'ng bu yerni egasi chiqib qoldi. Bu bo'yicha To'raqo'rg'on tumani hokimligi mas'ul mansabdor shaxs qanchaga pulladi? Aynan o'sha shaxs kim? Nima uchun bu shaxsga Namangan viloyatidagi tegishli rahbarlar yoki respublika miqyosidagi rahbarlar, vazirliklar e'tibor qaratmayapti? Ya'ni vazirliklarimiz tomonidan yoki aynan Namangan viloyat hokimligi yoki Namangan viloyati davlat xavfsizlik xizmati tomonidan aynan mana shu fermer xo'jaligimizga berilgan shartnomasi, mana hozirgi yangi berilgan shartnomasini tubdan isloq qilish kerak, ko'rib chiqish kerak, tagini o'rganib chiqish kerak degan fikrga keldik. Ya'ni biz murojaat qilamiz. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 322-327 modda talablariga asosan 10 yil davomida hech kimga kerakmas bo'lgan tashlandiq yeri bo'lgan, qarovsiz holda qolib ketgan holatda dehqonlarimiz shu yerning aholisi ish bilan ta'minlab o'zini o'zi band qilib, shu yerda unumdorlik, ya'ni soliq to'lashga chor borib, unumdorlikka kelganda toshliq yerlarni obod qilgandan so'ng yangi fermerimiz qayerdandir paydo bo'lib qolyapti, uning qo'lida hujjat mavjud bo'lib qolyapti. Aynan mana shu hujjatni o'rganib chiqishlarini talab qilamiz. So'raymiz, iltimos qilamiz. Bu holatga Namangan viloyati davlat xavfsizlik xizmati, Namangan viloyati hokimligi, Namangan viloyati prokuraturasi holatga xalqning dardiga befarq bo'lmaydi degan umiddamiz. Bizni kuzatishni davom ettiring azizlar, biz tegishli mas'ullarga yuzlanishni davom ettiramiz. Antikorrupsiya. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani hokimligi. Mana shu narsa, mana shu tevada elinib turish kerak bo'lgandi. Yerda ko'ryapsiz, bu yerda kelishuv shartnomalari urug'lash boshqarmasi bilan tuzilgan shartnoma, yo'riqnoma hammasi mana bu yerda turibdi, yerda. Yer bilan bitta bo'lib turibdi. Baho berish o'zlaringdan.
bu kabul kılış konası iken, fukaralarda, cismani ve yüksek şahslarda kabul kılış konası iken, lakin bana bu kısılarga baka verilgende, buyur açılmagenge bir, kamida bir, bir yıl ya bir yarım yıl bugün. Yani hazır biz ki genimizden ki bu konu açılıyordu, lakin isbası bir atıptı. Adam da Özbekistan Respublikası Prezidenti tomonidan olib borilayotgan islohotlar inson qadri yilida insonlarga bo'lgan qadr To'raqo'rg'on tumanida Namangan viloyatida qanday deb baho berasizlar? Mana o'zlaringizga havola qilamiz. Bu yerda biz qish mavsumida fuqarolarni qabul qilish darajasi o'ta past deb baholadik. Nimaga deganda hamma yo'q, aynan ochiq qolaversa shu burchaklardan manimcha suv o'tadi. Fuqarolar shu yerda kelib o'tirgan kursilari sinib yotibdi ekan. Muzdarın yok oluşları mümkün. Antisanitariya koydaları gibi batı roya kılışları mı? Yok ki yokumuz. Siz deyken tashkilatımız bulardı bizi. Bunlar kay derecede işledi, kay derecede hakimliğinde tozalliğinde tekşirişedi. Uzbekistan Respublikası Prezidenti tomonidan çıkarılırken karar ve farmoyişler hamasi hakimliğinden islohot kılışı başlanladı. Bu yerde fuqarolarni şunday kabul kılış etken bolsa, bu yerdeki islohotlar, Prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan islohotlar qay darajada ekanligiga o'zlaring baho berasizlar. Qorolar shu yerda qabul qilasizlarmi? Hamma xonada. Xonada qabul qilasizlar. Kunlik xonada i har shanba mahallalarda. Har shanba mahallalarda. Mahallada. Aka bu yerda kun davomida qabul qilinadi fuqarolar? Kun davomida qabul qilinadi. Bu yo'nalish farroshlar kiradimi? Kimlar? Farroshlar kirib tozalikka qarashadimi yo'qmi? Qarashadi. Qarashadimi? Kuniga ertalab qarashadi. Hokimiyat tomonidan ham bironta bir ajratilgan odam u qabulxonaning mudiri bo'ladi. Bor, mudir tomonidan bir nazoratga olingan joymi? Nimasi bor? Alohida bo'lim. Alohida bo'lim. Yaxshi aka, nimaga bo'lsa prezidentimiz olib borayotgan islohotlar, prezidentimiz gapirayotgan gaplar, sudlarni taqqoslaydigan narsamiz yerda yotadi. Nimaga ilib qo'yishdi ilojisi bormi aka? Ilib qo'yishdi ilojisi bor endi oynikda. Oynik. Shunday iloj bo'lsa, yo bo'lmasa bu xonaga kelishdi iloji bo'lmasa, imkoni bo'lmasa olib chiqib qo'yishdi ilojisi bormi? Meyganingizda bu juda ham achinarli holatda. Hozir yangi O'zbekistonda yashayapmiz aka. Prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan islohotlar juda ham xalqimiz manfaatlarini o'ylab turib chiqarilyapti. Ya'ni sud, hokimiyat organi tizimini hurmati doim baland bo'lsin degan mazmunda chiqarilayotgan qaror farmoyishlar hammasi yer bilan bitta bo'lib yotibdi degan fikrga kelib qolyapmiz. Nima deganingizda aka, mana shartnomalar Milliy gvardiya qo'riqlash boshqarmasi tomonidan qilingan shartnomalar bular ham yer deb yotibdi. Nimaga qaralmagan? Bu yerda o'rinbosarlar almashgani uchun biz nimaga berib qo'yamiz? Almashtirishga tanlovni. Yo'q, uni narigilar nimaga ilinmagan? Meteorus bir oy bo'ldi-da, yangi bo'ldi. Hali bir oy mobaynida albaqa kirmaganmiz sizga. Yo'q, bir oy davomida bir marta kirdim. Bir marta. Ha, lekin biz asosan har hafta nimaga mahallalarda, mahallalarda qilinsin deyildi-ku. Bir oy davomida har kuni ochiladimi bat aka? Har kuni ochiq. Har kuni ochiq. Har kuni ochiq bo'lsa men shunday xulosaga kelyapmanki, bu yerda turgan islarni ko'rib, mana o'zingiz ham guvoh bo'lyapsiz. Bu yerda turgan islarni ko'rib, bu yer bugun ochilganga o'xshayapti. Mana mana so'rang hovliga. Agar bu doim ochiq turadigan joy bo'lsa, hokimiyatning ichida, hokimiyatning yuzida qabulxona, nimaga bunaqa kir ahvolda turadi? Şimdi onu to'g'rilattirib qo'yamiz. Aka fuqarolarni shu yerda qabul qilsalaring nimaga fuqarolarga kursi bu narsalarga mablag' ajratiladimi sizlarda? Kursiga endi iskirsa, sinsa bu hozirgi ko'rib turgan holatingiz singan holatmi yoki sinmagan? Ko'rdim, bittasi sinibdi. Qolgan holatlarda ham o'sha achinarli holat kelib qolyapti, u yirtilib ketibdi-da. Sizning hozir tasvirga tushyapti bu narsa hammasi. Yo'q, yaxshi. Mana fuqarolar aka, fuqarolar sizlarni shu yerda qabul qilishadimi doim o'zlaringdan so'rayman. Yo'q, kirgizishmaydi. Tashqaridan tashqaridan kuzatib yorishadi. Tashqaridan kuzatib yor. Men necha marta kelgan bo'lsam, biror marta kirgizib, bunda o'tqizib, odam bilan muomala qilishganini ko'rmaganman. Men yaxshi edim fuqarosiman, shu O'zbekistonda necha marta murojaatim bilan chiqqanman. Endi bir oy ichida kelmadim, to'g'ri. Sizlar oldingi hollarda bu xonaga kirganmisizlar yoki kirmaganmisizlar? Kirganman, bir marta kirganman. Bu
Kirgan paytlaringda ham holat shunday bo'lganmi? Sizlar eshitishmagan. Ularmata eshitib, hali qilishmagan. Murojaat uchun nechaga kirganman-da bir marta. Boshqa payt mashinadan kuzatib yuborishadi. Kirgizishmaydi. Yo'q, mahalla komiteti telefon qilishadi, seni fuqarang ketdi. Fuqaranga qara. Mahalla komitetini ham qo'lda ishlasa kelmayapti. Payda xotimimiz ham qo'lda ishlasa kelmayapti. Biz mana yer hozir yer masalasida yuribmiz. Yer masalasida biz yerni olib, yerni olib juda ko'p kelganmiz. Mana men aytdim. Biz hokimga necha marta kelsak, ishla, ishla. Hop, ishlayman dedim. Mana messi ochib turadimi yo'q? Yo'q, kirmaganman. Men begonman kirmaganman. Ular kelishmagan. Mana o'g'li aka bilan gaplashganmiz. Qabrga ochib chiqqanmiz. Ko'p kelganmisiz? Ochib turadimi? Qabrga ochib chiqqanmiz. Siz gapiring mana. Mashina yana kim chiqdilar kelishi? Aka sizga yuzlanaman yana. Sizlar agar dast avval bu yerga kelgan bo'lsalaring, dast avval ham sharoitlar xuddi shunday bo'lganmi yoki o'zga sharoit bo'lganmi? Yo'q, biz birinchi marta bu binoga birinchi marta kirib turibmiz. Biz hokim qabuliga borganmiz. U qishloq ichida bo'lgan sayyor qabulida qatnashganmiz. Haqiqatda ko'rishib, yuzlashib, o'sha dardimizni hokim bo'yni o'zlariga ham prokurorga ro'para qilishgan, prokurorga ham aytganmiz. Lekin hokimiyatga kelganimizda bizni biror joyga bir boshlab yetib kirib uchrashtirishmagan. Biz sayyor qabulida uchrashganmiz. Hokimiyatda, ya'ni siz aytmoqchi bo'lyapsizki, hokimiyatda sizlarni hech kim qabul qilmaganmi? Yo'q, yo'q, bu yerga biz kelganmiz, qaytib ketaverganmiz. Yaqinda ham bir-ikki marta keldik. Taklif qilganman sayyor qabulga. Sayyor qabulga biz bir yerga kelganimizda hech kim qabul qilmagan. Qabul grafikimiz bo'yicha shanba kuni qabulga kelma taklif qilganman shular o'zi. Muzal kuxnaga kirgizganmiz, prokurorgacha chaqirib uchrashtirganmiz. Bu to'g'ri gaplashaylik. Ha, bagi turib qabul qilmaganman siz sizlarga qabul grafikini tushuntirib aytganmiz sayyor qabul qoidalarini. Bir marta gap, bir marta gap, baytaglar o'zini oxlaveradi. Biz qilmas. Yer masalasi bo'yicha keldik. Yer masalasi bo'yicha mana biz necha marta hokimga uchrasak, u bergan 500 ming so'm u puli kelmagan emas. Yerda o'sha sotib olingan yerda biz ekib tikib qaradik xullas. Qayerda? Sabxozda o'sha sabxozimizda o'zimiz uzimiz oldi. Fermer xo'jaligidan. Men bulardan yer olganman. Ular qarayman, qarayman, foydalanaman deb, foydalanaman deb. Boshdan gapirib beringlar. Bitta odam, aka o'tirib gaplashsa bo'ladimi, o'tirib suhbat qilsa bo'ladimi? Yarmidan gapirayotganlarga men Sovxoz kartini 298-chi konturda yer maydonida 6 gektar yer maydonida 10 ta xo'jalik ishlaymiz. Ayrimlarimiz 10 yildan oshdi bu joylarda ishlaganimizga. Ayrimlarimiz 7-8 yildan beri shu joyda ishlaymiz. Bizni ishlashimiz davrida bizni fermer xo'jaligimiz bo'lgan, paxtaqallar fermer xo'jaligimiz bo'lgan. Paxtaqallar unumdorligi yaxshi bo'lmaganligi sababli paxtaqallar planlari vaqtida to'ldirilmagan. Shunda biz yonimizdan o'zimizni oylik maoshimizdan kechib o'sha g'alla paxtani to'ldirishga yordamlashib yurganmiz. Shunda fermer xo'jaligi bizga yerlarni o'zlaringa bog'dorchilikka qarorini chiqaramiz, yerni siz o'zlaring bog' qilib yaratib, shu yerda eksportbop daraxtlar ekasizlar deb bizga va'da qilib turgan paytlarida 2016 yil tasodifdan o'lib qolganlar, vafot etdilar bizni fermer xo'jaligi. Shu bilan biz qayga borib nima qilishni bilmasdan murojaat qiladigan joyimiz bu borish bilmaganmiz. Shu bilan ishimiz davom etib, shu orada biz 2017 yillardan daraxtlarni ekishga harakat qilganmiz. U yerlar unumdorligi zo'r bo'lmaganligi uchun u yerda rasa qo'l mehnati bo'lgan. Ayda haligi begona o'tlardi, begona yirik toshlarni terib boshqa qilib, yerni unumdor qilib, shu bog'ni yaratdik shuda. Endi 2018 yil 31 dekabrda hokim qarori bilan yerga egalik qilayotgan shaxs paydo bo'lib, bizga 2023 yilga borib, yer meniki deb 2018 yildagi qarori bilan yerga egalik qilmoqchi. U 2018 yilda mana shuda hokimning yordamchisi bo'lib yurgan o'sha paytda pomoshnik deyishadimi? Oradan doğru yerde umurbatlı kıbıramayan ya ki maaş yer sizge de bir iş hukuku yegegemez. Yer devletti ki. Kararım hazır hakimde hatta ki hakim diyem, velayet hakim diyem hazır ki bugün gününde falancıya veresiyen diyem hakkı yok hiç kesin. Fakat bu işe 18-21 yıllarda tümün hakimlerde mecburiyette yüklengen bugün işinde karar çıkıp bu
ularga yutib olgan bo'lishi mumkin. Yo, u 50 yillik ijaraga o'lgan. Endi uni dakki bitini ko'rish kerak. Yoki aksun yutib olganlar. O'sha endi uni yo, aksun internetda turadi. Davr gazetasiga bordik. O'sha payt Davr gazetasida e'lon chiqmadi, e'lon berilmagan. Bu hokimiyatchi yashirincha o'tkazilgan. Bu qarorda tender Davr gazetasi e'lon qilindi, yozilganda. Endi 18. Abujon kechirasiz. Assalomu alaykum. Siz kim bo'lib ishlaysiz? Men hokimligi axborot xizmati rahbari va ayni paytda shu Davr gazetasi muharririman. Bular murojaat qilishgan. Davr gazetasi muharriri ekansiz. Mana bularda qilayotgan e'tirozi Davr gazetasiga e'lon berilgan ekan tenderda deyilyapti. Lekin shu e'lon berilganmi yo'qmi? Bularga aytdim, qani o'sha berilgan degan nimani olib kelinglarchi, ko'raychi kim bergan ekan. Chunki mendan boshqa hech kimda ma'lumotnoma berishga vakolati yo'q. Berilmagan uchun berilmadi deb, agar berilgan desam, uni men ularga taqdim qilishim kerak. Berilmaganmi, rost berilmagan deb yozib berdim. Berilmaganini bergansiz. Haqiqatan ham berilganmi o'zi yoki berilmaganmi bu? Berilmaganligi uchun berilmagan deb yozib berdim. Berilmagan ekan. Hurmatli kuzatuvchi, eshitamiz. Endi 18-da 31 dekabrda chiqqan qaror. Nimaga shundan 18, 19, 20, 21, 22 bo'lmaydi, 23? Endi hosilga kirib, endi qo'limiz pulni ko'ramiz deganda bitta hokim uchun odam boryapti, yerga olib qo'yapti. Nechinchi yilda chiqarib beryapti qaror? 18-da chiqaryapti. 31 dekabr. Nima o'shandan 20-chi, 22-chi yil bormadi u odam. Biz ko'rmaganmiz. Endi hozir paydo bo'lyapti. Hosilga kirib, daromadga endi hamma ishlamagan narsa 18-chi yilda nima bo'lganini to'g'risi bizga. Men bilmadim, bilmayman endi, unda xabar bo'lmadi. Mana shu unda 5-ta sektor deyiladi, 5-inchi sektor ham bor edi. Tuman hokim boshchiligida tender o'tkazilgan. Biz hammasini syomka qilganmiz o'zimiz va uni o'sha fermerlar kengashiga berganmiz, hozir bizdan nusxa saqlanib qolmagan. Buni asli beda emas, qishloq xo'jalik bo'limiga borish kerak. Sababi 18-da u qishloq xo'jalik yerga oldingi hamma yerlar qishloq xo'jaligi zaxiraga oladi, qishloq xo'jaligi beradi. Akajon bu yerda qishloq xo'jaligi qishloq xo'jaligi berdimi? Ham qishloq xo'jaligi. Qarorda imni hokim chiqarib berdi deyishgani uchun fuqarolar hozir shu yerda turibdi. Agar qishloq xo'jaligi chiqarib beribdi deganda qishloq xo'jaligi kelarmi? O'sha davrdagi hokimiyatni nimasini ko'rish kerak. Lekin bular ekib yurgan xolosda, bularda huquq yo'qda, prosta foydalanib yurgansizlar. Xo'p, mana shuncha foydalangansiz, soliq to'laganmisiz? Yo'q, hech kim to'lamaydi. Nimaga ogohlantiriladi? Soliqqa borganmiz, to'lash. Soliqqa to'lash uchun mana shunday yerdan foydalanyapman. Soliq o'z boshiga to'lash xohlayman. Biz aka hech kimni yollamayapmiz. Biz xolis odammiz aka. Biz holatga xolis baho beramiz. O'sha uchun sizlarni eshitgani keldik biz. Soliqqa borib soliq to'laymiz, sizlar dokumentlaringiz yo'q, hisob raqam ochalmaymiz. Qanaqa to'laysiz soliq? To'laganlaringizdan befoyda deyishgan. Endi qarorga oya, qarorga bordi. Qarorga 25 dekabr kuni ular qarorda. 25 dekabrda 100 ta odam to'planib tenderga qatnashadi, siz bexabar. Xabarimiz bo'lsa aytamiz. Hokimiyat o'zida bo'lgan, mahallada bo'lmagan. Bo'lsa men qatnashganman. Men hokimiyatda turib yolg'on gapirmayman. Men qatnashganman. Ot edi syomka qilganman, egalariga berganman. Siz qatnashganlaringiz boshqa oya hokimidilar-ku, adashtiryapsiz. Oya hokimidilar. Unda qishloqda bo'lgan, oya o'tkiz berganlar. Bu tender boshqa tender u. Bu boshqa tender. 18-dagi boshqa tender u. Hamma o'tkazilganda. Oya 18-da 18-da o'tkazilmagan qaror. Bu qaror 18-da o'tkazilmagan. O'tkazilmagan. Birdaniga haligi bo'lib qolganiga hamma hayronda. Shuncha yildan beri kelib turib surishtirish kerak edi. Nimaga yerda yeyapsan? Nimaga sen bu yerda egallab olding deb kelish kerak-da o'shalar. Endi ketdi bular. Birdaniga. 2020-dagi tender yo'q, uyga kirmagan. O'sha kontrol o'tkazilmagan. Nimaga o'sha yerda biz ekayotganimizda, mehnat qilayotganimizda, toshini terayotganimizda o'shalar bo'lmagan. Endi u daraxt yerga kirganda kelib foyda bo'lib qoldi. Tenderga bo'layapti deganda. Qo'yilmagan tenderlar. Biz qiziqqanmiz unda. Qo'yilmagan. Agar bu noqonuniy berilgan bo'lib chiqsa, sizlar ham egasi bo'lmaysizlar. Ular ham egasi bo'lmaydi, davlatniki yer. Davlatniki. Sizga barcha xohlaysizmi yo'qmi? Qarshiligimiz yo'q. Siz qarshiligimiz yo'q. Endi ochiq, adolatli tender bo'lsin, auksion bo'lsin.
Nima qarshiligimiz yo'q. Xohlaganincha shartlar rozimiz. Biz yana u yerda boshqa toshni. Sizga yana boshqa shunaqa joymi? Yo'q. U 30 yilga qo'yilgan yerlarda hammasini ko'p bilgan bo'lsangiz, bizga o'xshagan egasi bor. Ha? Egasi bor edilar qo'yamiz. Hozir ham bitta bolaning tepasidan kelyapmiz. Hozir egasi bor edi. Hozir. Kendirge yakın bir kayıra bakan kendirge koyuldu. Siz, koyuldu. Biz bunu yüzüğü ayak koyamıyoruz. Hem seyir bağlı ayak hasıl ettirgenlerden bu kendirge aç olsun. Yigirma beşinchi qarorda turibdi. Hozir qaror 25 dekabr kuni e'lon berilyapti. 31 dekabr kuni yangi yil kuni qaror chiqyapti. 5 kun 6 kun e'lon bo'lyapti. Lekin davr gazetasida xabaringiz bor, yo'q bo'lgan. Ha, keyin uchradi, o'zingiz xulosa berdingiz, yo'qdi. 6 kun qo'yilyapti-da. Bu 6 kun tenderda e'lon berish mumkin emas-ku. Bir oy 6 oygacha deyilgan. Ha, bo'pti, 5 kun bo'lsa, davr gazetasiga biz bexabar bo'lganmiz-da. O karar çıkkanın keti eşitkenmiz. Okuyanmız. Yo, gazete yok şimdi. Mene hazıran da seslen mene büyül gazete oldu. Üzden amisle okuyanmız. Bir parçayı da okuyanmız da. De şimdi yengeliyle neden bilersin? Bunu akbaratta yoksa gazete de ilan kılınmadı. Ona da mağına da ilan kılınmıydı. Büyü çakırı. Uşa yedi gazetle gepleş girek ki uşa peyde olan canına hakim bugün. Yordan biremen de gelin Allah. Sıra yordan biriyle şu firma yerine deyişken. Hazır bunu yetiştirdim. Ne de yok da. Şimdi beyde bunun da gelmesine biz bu mu gelmiş? Orası dövdü. Ne mi bu gel, ne mi bu gel, ne haberimiz yok. Ne mi bu mu gelmiş, ne hazır ki hakimimiz bu mu gelmiş? Beyde biz işleme gelmiş. Duyan bunu etten ki gelmiş, yine bunu etten ki gelmiş. Ben de aldım, ne mi bu gel bilmiyorum. Bana bugün gelip bu nerseni içti. Yaşar ki hazır yükünde uç bu farolar gel. Kanaka teklif verilersiz. Şimdi kararını eğer böyle kürsetken joyda kararını körüp çıkıp eğer tümenliki çıkanmışsa bir kartısı bula. Lekin vilayet bilen taslanganmışsa o hakiki hisoblanadi. Vilayet hokimining kararı bilen taslanganmışsa. Yaxshi aka, bo'lmasam bu ish bilan shug'ullangan sizlar huquqshunoslarning shug'ullanadimi yoki shaxsan o'zi shug'ullanmaymi? Yo'q, huquqshunos shug'ullanadi. Men iqtisodiy soha bo'yicha-man. Qishloq xo'jaligimiz bo'yicha men alohida o'rinbosarman. Siz birinchi o'rinbosar sifatida to'g'ridan-to'g'ri vakolatingiz bor huquqshunosga. Yo, topshirig'ini beramiz, qilamiz, qildiramiz. Topshirig'ini bersak bo'ladimi? Bularga oydinlik kiritib, mana qaysidir kuni hozir nomerlarni tashlab kelsak, yuristni chaqirib, sizlarga hammasini dokumentini agar haqiqatda to'g'ridan-to'g'ri bo'lsa, faqat fuqaro kimniki kim olganligini bizga joyda aytishlar kerak. Chunki hozir aytayotgan joylaring sohlabat ham katta, to'g'rimi? O'sha hududini bular ko'rsatib berish kerak. Qaysi hududda muammo bo'layotgan bo'lsa. Shunda yuzma-yuz bo'lish kerak-da, qonunga yig'ilib. Etti mi? Şunu bir şey yapacağım. Bizim mihnatımızı geçin yapacağız o ya. Eda kanca mihnat bu ya. 70 yaşardan 70 yaşar geçer. Hem de taktik. Bu denklerimiz nasıl kardeşle gelmiz? Edi bak ince o sağlık çık gitme ya. Şu hemen mihnatı geçin yaptı da. Şu anki karab koyarların diye bilemem. Şu anlar tırıkçılık öderdi. Şu anlar tırıkçılık öderdi. Peki o bala bunu kanada cencel mi nahal bu muydu? Rahbar yapıyordum. Bu mu küçük yere? Bu cüde kutki gelmez. Cüde cüde kutki gelmez. Hal bu mu yaptı da? Hal bu mu yaptı şu an? Hammalaringizga assalomu alaykum. Familiyam Tojboyev, ismim Yorbek. Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasining maxsus muxbiriman. Atrofda bloger keling, u savol ber, bu savol ber, anchadan beri eshitib o'tiribman. Biz tahririyatimizga ariza bilan murojaat qilishgan. Birinchi bo'lib kelgan qilgan ishim kelib axborot xizmatini taklif qildim. Sababi bevosita bu vosita ko'prik vazifasini o'taydigan shaxsiz, ya'ni jamoatchilik bilan ishlaysiz. Biz ham xuddi shu singari biz ham rasmiy manbani, rasmiy muxbirlarimiz, maxsus muxbirlari. Ya'ni bular tahririyatimizga ariza bilan murojaat qilishyaptiki, bular 10 yil davomida o'sha 398-konturda dehqon xo'jaligi bilan faoliyatini shug'ullanib kelishar ekan o'sha yerda. Oila boqishadi, tirikchilik, o'zlari mehnat qilib, shaharli joylarni obod qilish, haqiqatdan borib joylarni o'rgandik, ko'rdik, ko'zimiz bilan kechirdik. Ko'rdik-da, bularda e'tiroz shu bo'lyaptiki, nima sababdan 10 yil davomida shaxs yo'qolib qolib, hozir biz u yerda toshli joyda, shaharli joyda obod qilib, endi tushumga kirganimizda, uyimiz sotib, molimiz sotib, endi tushumga kirganimizda, endi hozir dabdurustdan egasi chiqyapti-da, boshqa egasi bizning yerimiz bo'shatasan deyapti deb, ular alam qilyapti. Endi bu ham xalq, sizlar ham xalq, biz ham shu hammamiz bir xil. Bu yerda hozir murosai madora. Bu yerda hozir bizning maqsadimiz birovni burnini qonatamiz deb kelmadik.
Biz tanganing ikkinchi tarafini o'rganish uchun keldik. Blogerlarga o'xshab kelib, faqatgina shularda gapirtirib ketishimiz to'g'ri edi, lekin noxolis bo'lib qoladi. Tanganing ikkinchi tomonini eshitishimiz kerak. Ya'ni o'sha lotga qo'yib beradigan ham tuman yer kadastr bo'linmasi, u ham bevosita bilvosita hokimiyatdan topshirig'ini bajaruvchi tashkilotda u. Shuning uchun biz hokimiyatga kelyapmiz. Agar biz to'g'ridan-to'g'ri kadastr agentligi bilan ishimiz bitganda, o'sha yerdan olishimiz kerak bo'lgan, izoh so'rashimiz kerak bo'lganda o'sha yerga borardik. To'g'risi hokimiyatdan taklif tushadi, qo'yiladi, lotga o'ynaladi. Endi menda bitta savol. Siz endi iqtisod bo'yicha ekansiz-da, menga qurilish bo'yicha o'rinbosar kerak edi. Savol. Qurilish bo'yicha. Qurilish bo'yicha. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bular e'tirozlarda xabaringiz bor, eshitib turibsiz anchadan beri shu yerdasiz. Nima deyapti, nima qo'yyapti, bilyapsiz-da. Ya'ni lotga bo'sh maydon qo'yilayotganda, lotga ya'ni auksion yer savdoga qo'yilayotganda u yer o'rganiladimi, o'rganilmaydimi? O'rganiladimi? Haqiqatan ham u yer bo'shmi, egasi bormi, yo'qmi u yerda? Ya'ni nafaqat qog'ozda, uni oddiy obod qilib kelayotgan shaxs mavjudmi u yerda yoki tashlandiq yermi deb o'rganiladimi? Bularning iddaosi yashang, o'lmang. Bularning iddaosi bizni o'rganmasdan turib, bizga xabar bermasdan turib, lotni yashirincha auksionda o'tkazib turib, e-savdoda o'tkazib turib yerimizni olib qo'yib, 10 yil davomida deyapti. 10 yil davomida mehnat qilib, qo'limiz qavarib, hokimiyatdan, davlatdan boqimandalik qilmasdan, yog' berasan, un berasan, suv berasan, bola puli berasan, pasobiya berasan demasdan o'zimiz tirikchilik qilib, o'sha yerda mehnat qilsak-da, ichki bozorimizni rivojlantirsak-da, eksportga mahsulot chiqarib bersak-da, oradan vaqt o'tyapti-da, bittasi kelyapti, "Mani yerim bo'shatasan" deydi. Haqlimi e'tirozlar? Mas'ul sifatida. To'g'ri, haqli e'tiroz, lekin sizlar nechinchi yil olishgan yerda? Mana, nechinchi yil olgansizlar? Olganmiz. Termerda azob bo'lgan. Telefon qilyapti. Termer bergan. Nima hujjatlar? Zaxiradagi olindi, boqqa chiqarib beraman. Zaxiradagi olingan bo'lsa, tuman hokimligiga olingan, to'g'rimi? Sizga emas. Tuman hokimligi zaxirasida bo'lgan yer. Demak, sizning keyingi tender qachon bo'ladi? Tender 2018-yil. 2018. Siz 2012-da olyapsiz, 2018-gacha bitta hujjat qilmayapsiz. Nimaga? Hujjat qilgani kelganmi? Qayerga? Bu kelgan. Qayerga kelgan? Hujjat qilgani. Mana to'xtab turing. 2021-yil 8-iyunda prezidentimiz 62-45 farmonlari chiqqanda tuman hokimlarini yer ajratish, yer bekor qilish qarorlari umuman to'xtatilgan. Tuman hokimidan vakolat olingan. Bo'lmasa 2021-yilgacha tuman hokimi vakolati bor. Sizga bosh sifatda chiqarib yurishga o'g'masa boshqa toifada chiqarib berishdi. 2012-2018-gacha kelgan bo'lganingizda sizning qo'lingizga qanaqadir hujjat qilib beriladi. Xo'p, nimaga endi 6 yilda hujjat qilishmaganda 2018-da tender bo'libdi. Endi u tender haqli savol qo'yapsiz. Haqli savol qo'yapsiz. Endi savolingizga men javob bera olaman bemalol. Chunki men bor o'rganganimda undan oldingi hozirgi lotda yutilgan fermer xo'jalikka berilganligi undan oldingi fermer xo'jaligiga chaqirtirib, auksionni bekor qilib turib, zaxiraga olib turib turib, yangi fermer xo'jaligiga berilmaganda buni qanday hisoblaysiz? Tushunmadim hozir. Kontur 298 sonli kontur. 298 sonli kontur. Kontur fermer xo'jaligi bilan shartnoma tuzgan 49 yilga. 2016-yili fermer vafot etyapti. Uni fermer xo'jaligi nima uchun tugatilmagan? Yer tuman zaxirasiga olinmagan. 2016-yilda. 2016-yilda agar o'lgan bo'lsa, o'g'li yo qaysi turib unga anaqasi bo'lgan meros. O'g'li bor. O'g'liga o'tgan fermer xo'jaligi? Bor, o'tgan. O'g'liga o'tgan, o'g'liga o'tgan, davom etgan. Xo'p, o'shundan undan tuman yer zaxirasiga olmasdan turib, lotga qo'yib boshqa fermer xo'jaligiga biriktirib beryapti. Buni qanday izoh? Qaysi fermer xo'jaligi? Ba'zi bo'yoqlar. Assalomu alaykum. Mumkin. Tuman hokimiyati bosh yurist konsultman. Bolalar yangi ishga kelgan, shuni tushunmayapti savolingizni. Siz savolingizda 2016-yilda qaror bilan zaxiraga olmasdan turib, fermer xo'jaligi o'zining yerini nima uchun boshqa fermerga biriktirib beryapsizlar? Lotga qo'yib. Masalani qo'yapsiz. 2017-yilda tuman hokimining qarori bilan zaxiraga olingan yer 2017-yilda zaxiraga olinib, zaxiradan tanlov orqali chiqqan. Tanlovda yangi fermer xo'jaligi tashkil bo'lgan. Tushunarli. Zaxiraga olinmasdan
Hazır gece bronte yani fermerge başka bir koyulmadı. Yaşayın. Menga xuddi shu javob kerak edi. Endi fermer xo'jaligimiz bilan gaplashganimda 2000 o'sha otasi vafot etgan o'g'liga o'tardim, avtomatik meros bo'lib o'g'liga o'tish kerak. Lekin tuman yer zaxiraga olinayotganda yig'ilish bayona qilinadimi? Hammasi komissiya o'sha paytda komissiya qaysi komissiya bo'ladigan bo'lsa, realizatsiya komissiyasi bor, realizatsiya komissiyasi. Fermer qatnashadimi? Fermer ariza yozsa, xohlasin qatnasin, xohlasin qatnasin. Fermerda arizasi mavjudmi? Mavjud. Mavjud mu o'sha? Qaytarib olishga qarshiligim yo'q degan arizasi mavjud. O'zining arizasi bor. Bor-a? Zaxiraga olishingiz so'ralmoqda. Shundan so'ng olgansizlar. Zaxiraga olgan. Ha, ana. Endi u jarayon ketgandan so'ng lotga qo'yib, yangi fermer xo'jaligiga berilyapti, to'g'rimi? Yutolyapti, yaksion o'ynadi. Yo, yaksion bo'lmaydi. Yaksion keyin chiqqan. Yaksionga qo'yilishi keyin chiqqan, unda tanlov bo'ladi. Tanlov. Tanlov bo'ladi. Tanlovda o'sha xohlagan odam qatnashadi. Tanlov shartlarini bajaradigan bo'lsa, komissiya bayon tuziladi. Shunga asosan keyin tuman hokim qaror chiqadi. Hozirgi fermer xo'jaligimizda qarorida bilan tanishib chiqarini Davr gazetasida e'lon berildi. Tanlov ochiq, shaffof, oshkora o'tkazilindi dedi. Davr gazetasidan qiziqqanimizda, lekin bizga e'lon berilgan yo'q. Buni qanday izohlaysiz? Endi uni komissiyani Davr gazetasini endi bilmadim holatini, lekin masalan, men yurist bo'ladigan bo'lsam, har birta qarorni ko'rib chiqaman, bizib qo'yaman. O'shanda tanlov yakuni bo'yicha komissiyaning g'olibligi bayonnomasi bo'ladi, sessiya qarori bo'ladi, shundan keyin tuman hokimi qaror qabul qiladi. Tushunarli. Agarda o'sha yer shaffof, oshkora axborotlashtirib qo'yilganda edi, qo'yilganda, hammaga e'lon berilganda, masalan, men ham olishim mumkinmi o'sha yerni? Agar u bilganimda. Da unga sank olasan, sen olmaysan degan holat bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Men ham qatnashib, g'olib bo'lib olishim mumkinmi? Hamma o'zining huquqi va hamma miqdor bo'lishi huquqiga ega. Ana, endi bularning e'tirozi shundan iborat bo'lyaptiki, men tushuntirib beraman, yuridik jihatdan biz bilganimiz yo'q, bilganimizda biz ham olardik deyapti. Buni qanday izohlasa bo'ladi? U yerdimi? O'sha yer tanlovga qo'yilayotganligini ochiq, oshkora, shaffof agar biz ham bilganimizda, tanlovda biz ham qatnashishimiz mumkin edi, biz ham sotib olishimiz mumkin edi, biz ham soliq to'lashimiz mumkin. Nima sababdan biz bilmadik, mehnat qilib shu yerda deb vaj shuni keltirishyapti. Yo, tushunarli. Bu holatdan oldin safar adashmasam sudan bo'ldi. U misol yer egasi qaror chiqqan odam sudga murojaat qilgan, majburiy chiqarish qilgan adashmasam. Shunday bo'ldim. Nima bo'ldi? Davom etyapti. Ha, davom etyapti. Sudning masala ekan. Sudni qanday qarorga keladi, unga qarab o'zlarini huquqlarini himoya qilish, shikoyat qilish. Siz aytayapsizki, majburiy chiqarishga deyapsiz-da, o'sha majburiy chiqarib, nariga ikkinchi tomon sudga berib, shuncha odam sarson bo'lganiga chur. Shular mehnatkash ayollar, xalqimiz, fuqarolarimiz, siz ham, men ham, bular ham fuqaromiz, inson mana bu yerda yozib qo'yib Shavkat Mirziyoyev, har bir inson uchun haqlidir, haqqi bordir, har bir insonda bular ham, siz ham, men ham, hammamiz huquqimiz bir xil. Men sizni qadrsizlantirmoqchi emasman, bularda ham o'zim ham oddiy misol, chunki huquqimiz bir xil. Bularning e'tirozi asosiy ana shu tanlov oldindan shaffof o'tkazilmagan, shaffof o'tkazilmaganligidan e'tiroz bildirishyapti. Agar o't shaffof o'tkazilganda qaytadan komissiya qilsa, qaytadan tanlovni e'lon qilsa, biz ham qatnashishimiz mumkin deb. Shuni imkoniyati bormi deyshyapti. Shuni tushuntirib berishadi. Endi bitta narsada, men hozir bu noligi mutaxassisam aytdi. Yer ajrati, zaxiralash, boshqa qilish, ajratish vakolatlari bizdan tugatilgan. Shu sababli agar shu qarordan norozi bo'lishi degan bo'lsa, qarorsidan sudga shikoyat qilish huquqlari bor, deyman, sudga shikoyat qilish huquqi. Sudga ko'rib chiqadi. Sud tomonidan ko'rib chiqadi, agar noto'g'ri tanlov noto'g'ri o'tkazilgan, yo boshqa qonun buzilish holati bor deb yuzi kelgan deb biladigan bo'lsa, sud o'zi huquqiy xulosaga keladigan bo'lsa, qarori bekor qiladi. Tushundim. Haqiqiy emas, topadi. Har bir hozirgi holatda, misol uchun, hozir bizning o'zimizdan vakolatimiz yo'q, qaytib komissiyani ko'rib chiqib o'zimiz qarorimizni bekor qilib, yo bo'lmasa zaxiralash va boshqa qilish vakolati, hozir shu sababli sudga murojaat qilish, sud bemor ko'rishadi, har bir sud ko'rib chiqib uni natijasiga qarab turib, keyin yana agar sudya qarori haqiqiy emas topiladigan bo'lsa, u yer avtomat zaxiraga o'tadi, keyin elektron auksion bo'ladi. Har bir holat, nizoli holatlar sud orqali hal qilinadi deb bo'lgan plenum qarorida ham mavjud. Bu yozuvda xabarimiz bor.
Demoqchi bo'lganim, bular shu narsaga do'r, mana sudga borib sarson bo'lib, bu ayol u yerdagi ayollarni ko'rsangiz, bechoralar haqiqatdan ham mehnat qilganda qo'llari qavarib ketganda, haqiqatdan hamda insoniylik jihatdan deb o'ylab qarasangiz, mehnatkash ayollar, erkaklar, oila boqib boshqa qilib, shularda shu holatga olib kelganligi mana shu sudga do'r. Endi shu holga tushib turib, sudga murojaat qilasan deish to'g'rimi? Endi bitta narsada bu fuqaroning huquqi bo'ladigan bo'lsa, burchi ham bor-da, qonunlarga amal qilish, qonunlarga rioya etish huquqi ham burchi ham. Endi bir joyga bitta oddiy uy quradigan bo'lsangiz ham, yo bitta imorat quradigan bo'lsangiz ham, avval yerni huquqiy hujjatini qilib olib, keyin qirasiz. Yerni huquqiy hujjatini qilib turib, keyin qilinadi hamma narsa. Tosh qo'yadimi, bog' qiladimi, uzum qiladimi? Qanday holatda bo'lishdan qat'iy nazar. To'g'ri kelgan joyga borib, bog' qilib keta olmaydi yo uy solib keta olmaymiz, to'g'ri? Avval birinchi yerni huquqiy hujjatini qilib olgandan keyin unga qarab yo imorat, yo bog', yo uzum qilish kerak. Endi siz huquqshunos sifatida qanday baho bera olasiz? Bular o'z boshimchalik bilan borib qolganmi u yerga? Endi misol uchun siz aytishingiz bo'yicha aslini oladigan bo'lsa, misol uchun har bitta huquqiy hujjatsiz qilingan imorat yo boshqa narsa o'z boshimchalik bilan qilingan imorat yo bog' yo shunday. Yo shuni men savol beryapman. Siz nima deb o'ylaysiz? Savolingizga shuning uchun javob beryapman-da. Huquqiy hujjatsiz qurilgan bino inshootlar ham, ko'cha, bog' ham qanday bo'lishidan qat'iy nazar. Yerdan foydalanish huquqini tasdiqlovchi guvohnoma yoki doimiy foydalanish tasdiqlovchi guvohnoma yoki ijara shartnomasi davlat ro'yxatidan o'tmasdan turib qilingan har qanday imorat bo'lsa, umuman bog'mi, uzummi, bu noqonuniy hisoblanadi. O'z boshimcha qilingan hisoblanadi. Savol qaytarib beraman, tushuntira olmadim shekilli. Men aytibmanki, bular o'z boshimchalik bilan borib qolgan deb o'ylaysizmi deyapman, hisoblaysizmi? Borib qolgan o'z boshimchaligi bilan o'sha yerda dehqon xo'jaligini tashkillagan deb o'ylaysizmi? Yo, endi men siz savolingizga javob bersam, siz yana savol beryapsiz. Yo, uni oldingi men hozir yo, javobingiz noto'g'ri bo'ldi. Men aytibmanki, aytmoqchimanki, agar shunday ha deb o'ylayman desangiz, bularning gapidan ha shunday bo'lyapti deyapti hozir. Bularda fermer xo'jaligini hujjati mavjud bo'lgan-ku borgan paytida. O'z boshimchalik bilan kirib bormagan. Boshqa fermer xo'jaligida hujjat bo'lib bularga bo'lib bergan ekan. O'z boshimchalik bilan borib qolmagan. O'z boshimchalik bilan bo'lib bergan. Bularga bular o'z boshimchalik bilan olishgan bo'lar. Sababi bular. Bular. Hop. 2012-yilda. Nechinchi yil bo'lyapti shuni? 2012-yilda. 2012-yilda. Necha yildan beri ishlaysiz shu yerda? 3 yildan beri ishlaysiz. Siz uzr, men bor uzr, necha yildan beri ishlaysiz? Men 2017-yildan beri. 17-yildan beri. Demak, bu yerga kelganingizda bu holatdan xabaringiz bo'lgan, to'g'rimi? Yo'q, bu holatda 2017-yilda kelyapsiz, fermerimiz vafot etgandan so'ng. Fermer hayotligi paytidagi odam bormi bu yerda ishlagan odam? 2012-yil, 2013-yil, 2014-yillarda ishlagan odam bormi bu yerda? Yo'q, hozir buni nima daxli bor, deyapman 2012. O'sha insonga savol bermoqchiman. Mana siz endi 2017-yildan keyin ketyapsiz. Bu ular 3 yil, bular hozirgi holatga ketyapsizda. Undan oldingi holatga savol bermoqchiman, Elyorbek. Ha, xo'p, siz savollaringizni beryapsiz, javob beraman. Lekin bizni ham ishdi. 2012-yilda yer olyapti fuqaro. 2018-yilda tender bo'lguncha nimaga hujjat qilishmagan? Nimaga tuman hokimligi ariza bilan murojaat? O'shanga javob bermoqchiman-da, o'sha savolda men sizni savolingizni bu yerda 10 yil davomida ishlab kelgan shaxsga bermoqchiman-da, nima uchun borib bularga hujjat qilishing kerak? Mana shuni, men noqonuniy ishlayapsan bu yerda, fermerdan o'z boshimchalik bilan o'zlashtirgansan, fermer o'z boshimchalik bilan bo'lib bergan senga bu yerda deb oldin olmagan. Nimaga shuncha odamni taqdiriga befarq bo'lgan? Xo'p, u paytdagilar endi hozir yo'qdi. Lekin mana bular bor-ku. Bular bor. 2012-yilda yer olyapti. Yer olganda aytdi. Nimaga tuman hokimligiga birov ariza bilan chiqishmay? 2012 ariza bilan chiqamiz desha. 2012 qan ariza. Bizning bor. Vazirlikkacha borganmiz desha. 3 yillarda bizning ariza bor. Qabul qilishmaydi bizni desha. Biz keldik, o'shini bilish uchun keldik. Qabul qilinmadi. Biz shaxsan 3 yillar bo'lgan. Yo, tushundim shuni. Endi fuqaroni vaqtingizda qarang. Avval boshida ham kelib aytdim. 2017-yil aprel oyida o'sha fermerni yer zaxiraga olingan 2016-yil
2017 yılı fermerin oğluğa paxta qallachining yo'nalishida qaror chiqdi. O'g'liga 2017 yilda. 2017 yilda qaror chiqib, 2018 yilda arizasiga asosan zaxiraga o'tib ketdi. Men sizga savolingizga javob beraman. 2017 yilda paxta qallaga chiqyapti qaror. 2018 yilda zaxiraga olinyapti. Aynan o'sha 398-chi kontur. Nechchi banitetli yer u? Baniteti. Baniteti. 41 ming, 40 ming shunaqa. G'alla olsa bo'ladi deb o'ylaysizmi o'sha yerdan? Yo'q, u oldindan paxta g'alla fermer xo'jaligida. G'alla paxta g'alla olsa bo'ladimi o'sha yerdan? Bo'ladimi? Yaxshi, hop. Endi 2018 yilda o'z arizasiga asosan zaxiraga qaytaradi. 2018 yil dekabrda adashmasam dekabr bo'lgan qaysinda fermer xo'jaligi chiqib ketyapti. Bog'dorchilikda fermer xo'jaligi tashkil qilish uchun. Endi shunga men hayron bo'layotganim, bog' 2012 yilga qilingan deyishyapti-da. Bu fermerga 2017 yilda paxta olib berdi. Otasidan olgan. Yo'q, o'sha otasidan zaxiraga olingandan keyin deyapman-ku. Otasidan 2016, endi 2016 yilda ishlamaganman qachon olganligini. Lekin 2017 yil aprelda farzandiga paxta g'alla yutish uchun chiqyapti. 2018 yil avgustda o'g'li topshiryapti. Xatni o'g'li men hali ham yozmaganman. Yozmaganman deyapti. Uni mana misol uchun murojaat qilsanglar yo boshqa qilsanglar, u berildi ham shekilli. Berildi. Qarori berildi. Endi uni men yozmaganman deyapti. Fermer xo'jaligi yuridik shaxs o'zining pechati bilan javob beradi-da. Hozir bitta savol beraman, yuridik jihatdan savol beramiz. Tushunasiz? Biz endi o'qiyapmiz, endi sizlar darajalaringizga yetib olaylik iloyim. Mana aytyapsiz, o'z boshimchalik bilan kirib olgan deyapsiz. Tan olyapsizlar, haqiqatdan ham u o'z boshimchalik bilan bo'lib bergan, bular o'z boshimchalik bilan kirib olgan deyapsizlar-da. Yuridik jihatdan, masalan, bitta shaxs, bitta odam xonadoniga kirib olsa, yuridik jihatdan nima qilish kerak? Misol bitta shaxs, bitta odam xonadoniga kirib olsa, o'sha xonadon egasi, o'sha xonadon egasi yo men xonadonni kirib olgan chiq deb ogohlantiradi. Aha. Chiq deb ogohlantiradi. Bo'lmasa, o'sha keyin bu majburiy chiqarish qiladi. Yashang. Xuddi shu savol kerak edi. Sizlarni birontasi yozma ravishda ogohlantirganmi o'sha yerga bor? Yo'q. Bo'lgan mening taxminimcha fermer a'zolariga ogohlantirish kerakligini bilaman, siz ham men ham bilamiz-da yuridik jihatdan. Nimaga? Fermerni ogohlantirdilar. Bular yer emas-ku. Yo, to'xtatinglar. Siz aytimni qarang, qandayman. Har bitta gapimni asosiga aytaman. 2017 yil paxta g'alla berilgan. 2017 yil berilgan, 2018 yil avgustda qaytarilyapti. 2018 yil avgust. Dekabrda chiqib ketyapti. O'zi u fermerga chiqib bo'ldi. Endi u fermer to'xtaryapti-da, men qaror bordi qo'lida. Bu ogohlantiradi. Bu meni yerimman, hujjatim bor. Men chiqayman. Fermer oldu. Fermer. Yuridik jihatdan. Yuridik jihatdan. Ana shu savolni qo'yapman-da. Fermer ogohlantirgandan keyin chiqmasa, hukmi qo'lda yuridik hujjat bo'lsa, sudga majburiy chiqarish bo'yicha. Mana shu savolni mana javobni oldim. Shuni aytayapmanki, sizlarni ogohlantirganmi birontasi deyapman. Yo'q. Mana shuni endi oqibatida ogohlantirmagan oqibatda uzrman, ming bor gapingizni bo'laman, esingizdan chiqarmay turing. Mana shu oqibat ogohlantirmaganligini oqibatida mana shu norozichilik kelib chiqyapti. Fermer ogohlantirmaganmi? Nasim ogohlantirmagan, ogohlantirmaganligini oqibatida mana shu norozichilik bilan odamlar hokimiyatga kelyapti, vazirlikka boryapti. Agar bizni yana gapingiz mana savolingizni eslatdi. Agar tuman zaxirasida bo'lsa, hozir yer nima qaysi bo'lsa, tuman zaxirasida bo'lsa, bizga kadastr bo'ldi. Yerdan foydalanish uchun huquq bizda bo'ladi. Agar fermer xo'jaligida yer bo'ladigan bo'lsa, uni huquq hujjati bo'ladigan bo'lsa, yerdan foydalanish huquqi fermerda bo'ladi. To'g'ri. Shuning uchun agar hozir fermerda yerdan foydalanish huquqi bo'ladigan bo'lsa, yerdan foydalanish huquqini o'zini huquqidan kelib chiqib ogohlantiradi. Bo'lmasa kelishuv taklif qiladi. Agar ogohlantirishga ham kelishuvga ham erisha olmasa, fermer o'zini huquqini sud orqali himoya qiladi. Mana shunday holat bo'ladi. Tushunarli. Agar bu yer zaxirada bo'ladi, hozirgi holatda agar zaxirada bo'ladigan bo'lsa,
hozirgi holatda. Keyin biz ogohlantiramiz. Biz zaxira yerimiz bu. Buni aksionga qo'yamiz. Aksionga bo'sh holatda qo'yishimiz kerak. Ol ko'chatingni deymiz. Yo daraxtingni oldingiz. Yo yeri kavlab tashlabsan, yo yeri surib tashlabsan. Yeri yaroqli holatga keltirib qo'yibmiz. Kadastrga o'zimizda kadastr bo'lib turadi. Aksionga chiqaramiz. Uşan için yerden faydalanış çok fazla. Ama halkın da olarak uşa fermi olacaktı. Bularken... Sut. Yerden faydalanış çok fazla. Bularken uşan da ağızda basın atmamız. Yerlerde borup örgengen şahslar var mı yerde? Yerlerde borup örgengen size bu yerler. Yerlerde örgengen size. Yerde bilemem. Bu yerde bilemem size. Sekin borup örgengen. Şimdi bitti şu suttan çakırı kovaz kege. Şu çakırı kovazın da okup görseyiz. O. Bino inşaat görgen mi su yerde? Kapa mı görgen mi siz? Pakka mı? Kapa mı? Özgürsün sen. Yok. Şimdi etmokçu böyle etkenim. Firmir, davlat ve fukarolarda ortasındaki nızı o kilitleri çıkış sebebim. Aynen bana şunda. Bu yerde bino inşaat yok bu sefer. Kadastır agentliği tamamından. Peki firmir hocalık tamamından kanakası ki bino inşaatlarda qonuniy qurilgan bino inshootlarda buzish kelib, tuman sud qarorini chiqartirib, u yerdan chiqartirishga. Bu qaror chiqaradi. Bitta narsada bitta savolga yo savol berishga 5 dona yo javob berish dona ani chaqiruv qog'ozi. Endi chaqiruv qog'ozda yo sudni yo oqlamayman yo boshqa qilmayman, mana o'zining huquqiy ongi bor. Hamma joyda bor. So'ng men o'zim ham haq beraman. Başkaları ham haddi var. Hani hadd bir işten haddi nazar bir madde okuş gerek. Yoksa kolumdaki işim hani iş. Onu bir öğretken hattım kendi hattı. Diğer narsanı bir madde bu sene okuş gerek. Dostlar, nakonu kurgan üyücü öyle bir yazı var. Bu nerede bir yazma aşkı? Biz başın çayı bile klingen bağ ya ki üzüm zarını mecburi büzüş ya başka böyle ma'lumotlar boshqalarga yuborishlar deb yozish kerak. Bu chaqiruv qog'ozi hozir noto'g'ri berib yuborgan bo'lishi mumkinki, sudni o'zida xatolik hujjatlar tiklash o'zining vakolatida ham bor. Xolos, boshqacha yuborishi mumkin. Lekin bu chaqiruv qog'ozi hech qanday huquqiy ahamiyatga ega bo'lmaydi. Faqat sudning qarori huquqiy ahamiyatga ega bo'ladi. Sudga kiritgan da'vo sudga kiritgan da'vo arizasi bilan tanishib chiqqanmizda, shunga savol beryapmanki, kiritgan da'vosi to'g'rimi? Yo'q, siz sudga kiritgan da'vo arizasi bilan tanishib chiqqan bo'lsangiz, agar o'sha da'vo arizasini menga ko'rsatsangiz. Ko'rsataman. Bor bo'lsa ko'rsataman. Ha, bor, ko'rsataman. Xuddi shunday kiritgan, bor u narsani ta'lim qilamiz. Siz og'izaki gapiring. Mana xatingizga javob bering. Xo'p, agar sudga da'vo arizasini ko'rsatsangiz, endi u men o'zimni huquqiy xulosam berishim mumkin. Bu hech kimga majburiy emas, ahamiyatga ega emas, chunki sud o'zi alohida hokimiyat. Tuman hokimi yuristi bo'lsa, u sud alohida hokimiyat. Biz fermerni harakatiga baho beryapmiz. Sudga berayotgan fermerni, ya'ni o'sha sudga fermer. O'shaning uchun siz menga avval da'vorizani mashhurmi, mashinani beribdimi deb ko'rsatsangiz, unga qarab yo to'g'ri deysizmi? Fermer noto'g'ri deysizmi? Fermer sudga da'vo ariza kiritayapti, noqonuniy qurilmalarni buzish bo'yicha va u yerdan ko'chirish bo'yicha deb umumlashtirib ariza kiritayapti. Shunaqa ariza kiritgani to'g'rimi? Yo'q, avval ko'rsating deganman. Bo'l, tushunarli. Tushunarli, sizdan huquqiy tushunchani oldik. Huquqiy maslahatlarni oldik. Tuman mas'uli sifatida bizga qurilish bo'yicha o'rinbosar yoki hokim kerak edi-da. Savolimiz bor edi. Qurilish bo'yicha o'rinbosar rahbaringiz kerak. Qurilish bo'yicha o'rinbosar hozir dedi. Qaysi hududda boraveramiz? Yo'q, aniq bilmayman. Telefonlashib turib bilib bersangiz bo'ladimi? Aniqlik kiritsa bo'ladimi? Jayn yopiq idora emas-ku, to'g'rimi? Yopiq bino va davlat xavfsizlik xizmatida ishlamaydilar. Yopiq shaxs bo'l yoki JQB xodimi emas-ku, shaxsini aniqlamaslik. Shuni oydinlik kiritib bersangiz, qurilish bo'yicha o'rinbosarga berilgan savollarimiz iqtisod bo'yicha bastda, bu o'zi masala iqtisod masalasi emas-da. Iqtisod bo'yicha o'rinbosarni chaqirganligi o'zi noto'g'ri bu yerda.
Yo'qla ketmang. Ha, yo'q. To'g'ri, qabul qildi. Rahmat bu insonga, lekin hozirgi fuqarolarni va xalqning muammosi bular bilan bog'liq muammo emasda. Sizlar rahbariyatingiz va u orada axborot xizmati bilan bog'liq masala. Orada endi huquqshunos masalan hujjatlarni ko'rib chiqib, huquqiy baho berish mumkin xolos. Bu yerda to'g'ri, noto'g'ri deya olmayman. Axborot xizmati xolisligini ta'minlab berib tursa, ya'ni hokimiyat axborot xizmati holat bir tomonlama bo'lib qolmasin, kelib blogerlar, endi bloger tushuncha qolib ketgan, hali ham eski tizimda ishlayotganlar bloger deb biladi. Xo'p deymiz. Noxolis bo'lib qopti demaslik uchun xolislik bo'yicha sizlardan biz taklif qilganimiz, sizlar ham olib tursalaring, bizni mana joyini chiqarmabdi, bu joyini qo'ymabdi, montajda buna bo'pti, buna bo'pti demaslik uchun bir xilda sizlar ham olib turinglar deydi. E'tirozlar bo'lmasa keyinchalik. Shuning uchun men taklif qildim axborot xizmatini. Chunki sizlar ham olib turishlaring kerakdi. Shunga endi bizga sizdan iltimos bo'ladi. Siz axborot xizmati ko'prik, men axborot xizmati ko'prik. Bizga qurilish bo'yicha o'rinbosar tashkillab bersiz, bitta savol qo'yaman, ketaman. Yo, qurilish bo'yicha. Bu masala iqtisodchi emas-da. Yo, qurilish bo'yicha o'rinbosarga nima savol beraman? Qurilish bo'yicha o'rinbosarga savolim bor. Tegishli. Javob beraman. Yo. Uni hujjatlar abratasi siz aytmoqchi hujjat topib kelib ko'rsatsam, hozir 2 daqiqa huquqiy normativ hujjat bo'ladigan bo'lsa, uni sizga ko'rsatsam bo'laveradi. Qurilish bo'yicha o'rinbosarga bitta savolim bor. Savol beraman, ketaman. Sizdan iltimos. Mana javob beraveradi, boshim tarafdan. Javob beraveradi. Yo'q. Vakolatimiz. Ha, vakolat doirasidagi shaxs kerak. Mas'ul shaxs kerak. Mas'ul shaxs. Mutaxassis sifatida savolni bulardan olishimiz mumkin, opajon. Qo'limizda ham bo'ladigan narsa bo'lganda-da, hozirgacha bo'lmagan bo'lardi-da. Yo, beraveraman, menga beraveraman. Kuchim uzoq ishlarimikinlar, men bilmayman. Endidan ishlaydi. Mashaqda aslida yer degan. Qurilish boshqa narsa. Bino bo'lsa, keyin qurilish o'rinbosari aralashadi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tashvish, tinchmisiz? Hozir men bitta savol, bitta qiziqayotgan joyim, nima uchun biz bilan mayli hokimni o'qishda deysizlar, uzrli sabab deyiladi. Lekin nima uchun biz qurilish bo'yicha o'rinbosar bilan ko'risha olmaymiz? Men o'ylanib qolyapman, bular menga o'zlariga bersam bo'laveram, o'ziga bermoqchiman. Qurilish bo'yicha o'rinbosarimni yoki bularni nima qilasiz? Biz viloyat hokimlari bilan birga yuramiz, hocam. Bir kun ertalabdan kechgacha yuramiz. Mayli, savolingizni beravering. Yo'q. Uni sizga hozir men savol bersam, u mas'uliyatni siz bo'yningizga olmay qolasizmi? Mas'uliyatni rahbar to'g'ridan-to'g'ri bo'yniga olgani yaxshida, bitta savolim. Xalq manfaatini ko'radi. Yo, bu mutaxassisda bunga. Yo, hozir bu qishloq bo'lganda nima mas'uliyatda oladi? Yo, yaxshi, bo'lmasam sizga beraman, bitta savol berib ketaman. Ularning savolini men vazirlik orqali berdiraman, yozma ravishda. O'sha jinoyat protsessual kodeksi 322-327 modda talablariga asosan yozma tarzda xabarnoma qilib vazirlikka kiritib beraman. Sizga beradigan savolim. Bular mana fermer xo'jaligi, dehqon xo'jaligi ekan bular. 10 yil davomida bular o'sha yerda o'sha Toshliq shaharli yerda mehnat qilib, boy oila boqib, yordam so'ramasdan, davlatdan pasobiya, bola puli, u so'ramasdan mehnat qilib o'sha yerda boqibdi-da. Yerni ko'rganmisiz? Hozir bilyapsizmi qaysi yerda aytyapsiz? 398-kontrda konturda dehqon xo'jaligi tashkil qilgan, bular hammasi dehqonlar. Lekin hujjat yo'q-a? Yo'q, hujjat yo'q, lekin 10 yil davomida bo'lgan. Siz endi aytyapsizki, siz eskidan shu yerda ishlar ekansiz. Xo'p, mayli, hujjatga taqaladigan bo'lyapti hammasi. Bitta fermerimiz hujjat qilib, auksion qilib, yopiq auksion qilib, e'lon bermasdan yerni yutib olibdi, deyapti. Bular. Ular shuni aytayapti, haqiqatdan biz o'rgansak, o'rganishimiz natijasida ham noxolis o'tkazganligini guvohi bo'ldik. Ya'ni yopiq o'tkazilganda, ya'ni 10 cho'ntakdan olib, cham cho'ntagiga solib qo'ygan. Qonuniy. Huquqiy, bizni fikrimizni aytmayapman, men bo'lgan holatda aytib beryapman. Bularda ertaga sud orqali fermerimiz haq bo'lsa ham, siz aytmoqchi hujjat, hamma hujjat deyapti-ku. Hujjatda fermerimiz haqli bo'lsa ham, mayli u yer. Bularda taqdiri nima bo'ladi? Bularda taqdiri dehqonchi kim ish bilan ta'minlaydi bularda? Kim bola chaqasini boqadi bularda? Kim? Mana hokimiyatda kim mas'ul? Bitta narsa uzib,
bana bunu içi kırıp kim nasıl diyor olamaz da ben de hazır et yapsın. Ya hücret yok. Ligini bile yapsın ki bunlarda. Hücret yok olsa. İçiye kırmasından dolayı hücret yok. Hayırdan bildiniz? Bir tanesi hücretin var da kazanır. Ya tanıgende firma bugün tanırdım da yapalım da. Ben tanımadan üç et yapalım. Şunu alıp yapalım. Biz alıp yapalım. Şunu alıp yapalım. Doğru. Ben yedi. Ben o kişi bana suyu bulu işle gelmiş okudurdu. Bu kişiyi tanırdım doğru. Hogarlarının hücreti bugün de tanırdım ha. Yeni de bu işi çekirip koyalımız. Yankara mesela. Ya mama o da. Firmirim zütü olsa bunlar tadırı bu içe. Kim mesul? Kim cevap verirdi? Bunlar ertege işsiz komasliği. Ya, bola çakasını, pasubiyası, bola çakasını. Bir tane sayıda. O balkılı bu sen pampersim yapılığını şu yerine olamam diye. Hakimiyet o vermeyin. Oşa firmir. Oşa firmir Şütüman'ın fukarası. Bunlar uzunum şöyle. Birge. İki tamamlama şart namakalı bir şeyleşke. Gönderemiz de firmir. İyi rahmet. Şu. Rahmat sizga. Nasıl cevap gereydi? Yana bitta savolim bor edi. Endi tuman qurilish bo'yicha o'rinbosariga hokimga berishim kerak edi. Hokimimiz uzr, lekin tuman hokimligi qurilish bo'yicha o'rinbosariga berilgan savolimiz o'zlariga albatta beramiz bu savolni. Siz men demak hozir tushundim. Demak o'sha fermer bilan kerak bo'lsa kelishtirib qo'yish. Ha, kelishtiramiz. Tushunarli. Biz bu mavzu, bu mavzu ochiq. Bu mavzuga albatta qaytamiz. Bu mavzuga albatta qaytamiz. Rahmat sizlarga. Rahmat sizlarga. Tushunarlimi sizlarga? Sizlarga sizlarmi hozir? Avazbek, nechi kishi bor? Antikorrupsiya.